Rahmat, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan abituriyentlar 10-11 kitobimizning navbatdagi mavzusi, ya'ni oddiy kasrlar 2-qismi qism mavzumizni boshlaymiz. Xo'p, bugun 2-qismda sizlar bilan 51 dan 100-chi misolgacha, ya'ni ushbu kitobni yechimlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Tavsiya mana shu kitobda sotib olishingiz mumkin. Buni elektron shaklda tarqalmagan, tarqalgani ham 24-chi mavzugacha mavjud. Xo'p, demak, biz boshladik. Demak, navbatdagi misol 51-chi misol. Bizga beryapti: quyidagi kasrlar o'z tartibida joylashtiring. Ya'ni biz taqqoslashimiz kerak. Birinchi eng kichkinasi, oxirida eng kattasi. O'z tartibi mana shunday bo'ladi. Xo'p, birinchi umumiy xarajni beraveramiz. Keling, 10, 13, 7 ga umumiy xaraj. Bunga 130 dan beramiz. Ya'ni yo'qni beramiz. Bunga esa 7 bilan 10 ni ko'paytmas, ya'ni 91 ta beramiz. 21 ikkisi to'g'ri. Bunga esa 70 tadan beramiz. Xo'p, demak, mahrajimizda 7 ko'paytirib 130, ya'ni 7 karra 3 21 x tilda 910 bo'ladi. Umumiy mahraj 135 ga ko'paytirsak 650. Keyingisi 91 7 ga ko'paytiramiz. 637 taqsim 910. Keyingisi 70 90 ga ko'paytirsak 630 taqsim 910. Agar kasrlarning mahraji bir xil bo'lsa, surati kattasi katta bo'ladi. Demak, eng kattamiz A ekan, chunki 650 surati. Undan keyin ikkinchi o'rin B ekan, chunki 637. Undan keyin uchinchi o'rin esa C ekan, ya'ni surati 630. Demak, o'z tartibi joylashtiring degancha C, B, A, ya'ni eng katta A, o'rtancha B, eng kichkina C. Demak, to'g'ri javobimiz C, B, A, C variantida bor ekan. Demak, 51-chi misolga C variant. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 52-chi misol, ya'ni A taqsim 8 taqsim 3 ga, B taqsim 3 taqsim 4 ga, C taqsim 5 taqsim 2 ga teng bo'lsa, A kvadrat qo'shib D kvadrat plus 2A ni nimaga teng deb so'ramoqda. Xo'sh, endi mana bu yerda hamma B ni ham, A ni ham, C ni ham, D ni ham, ya'ni bir xil harfga ifodalab olishimiz kerak. Bu albatta A harfiga ifodalab olamiz. Xo'p, demak, B teng ekan. Ya'ni B bu yoqqa ko'paytirib o'tsa, 3 bu yoqqa ko'paytirib o'tadi. 3A 8 esa bo'lishib o'tadi. Xuddi proporsiya. Demak, B 3A taqsim 8 ga teng ekan. To'xta bergin. Xo'p, ana yerdan C ni topadigan bo'lsak, C teng ekan 4B taqsim 3 ga proporsiya qilsak, 4 bu ko'paytirib o'tadi, 3 bu yoqqa bo'lishib o'tadi. Endi C yana teng B mus 3A taqsim 8 ga teng edi. Demak, B ni o'rniga qo'yaman. 4 ko'paytirib 3a taqsim 8 taqsim 3. 3 bilan 3 qisqaradi, 4 bilan 8 qisqaradi. Demak, 1 taqsim 2a qolyapti. Demak, C teng 1 taqsim 2a ga. Mana. Tushunadi? Mana B 3a taqsim 8 ga teng edi, C 4 taqsim 3 ga teng edi. Endi B ning o'rniga mana 3a taqsim 8 ni qo'ysak, C ni a orqali ifodalab oldik. Endi xuddi shunday D. D teng D bu yoqqa ko'paytirib o'tsa, 2 bu yoqqa ko'paytirib o'tsa, 5 bu yoqqa bo'lishib o'tsa, ya'ni 2 C taqsim 5 bo'ladi. Endi D ni ham A orqali ifodalashimiz kerak. Ya'ni C ning o'rniga 1 taqsim 2 olib qo'yaman. Demak, 2 ko'paytirib 1 taqsim 2A taqsim 5. 2 bilan 2 qisqarsa, A taqsim 5 bo'lar ekan. Demak, D teng ekan A taqsim 5 ga mana D ni ifodalab oldim. Maqsad o'zi mana shu D ni ifodalab olish edi. Nega? Qaraylik. A kvadrat qo'shib D ning o'rniga mana shu ifodalovga ham qo'yaman. A taqsim 5 ning kvadrati taqsim. Xo'p, mahraj qilsamiz 2 ko'paytirib A ko'paytirilgan A taqsim 5 teng. Va mana shu ifodani sozlashtirib qo'ysak kifoya. Demak, A kvadrat qo'shib A kvadrat taqsim 25 taqsim. Xo'p, 2A kvadrat taqsim 5 bo'lar ekan mana bu. Tushunarli? Suratni qo'shamiz, 25 ni umumiy xaraj beradigan bo'lsak 26a kvadrat taqsim 25 ko'paytirilgan. Mana bu teskarisiga ko'paytiriladi. 5 taqsim 2a kvadrat. A kvadrat bilan a kvadrat qisqaradi, 25 bilan 5 qisqaradi 5 tadan. Xo'p, 26 bilan 12 ham qisqaradi 13 tadan. Teng. Demak, javobimiz 13 taqsim 5 yoki 2/3 taqsim 5 ga teng ekan. Xo'sh, demak, bizda 13 taqsim 5 berilgan ekan, to'g'ri javob mana bu. Ya'ni
A variant. Demek 52 kaçı solga? A variant. Navbatdagi misolimiz 53-chi misol. Quyidagi kasrlarning nechtasini chekli o'nlik kasr bo'yicha tek ifodalash mumkin degan savol beryapti. Xo'p, birinchi o'rinda qisqartirishlarni amalga oshira olamiz. Ya'ni 21 bilan 98 ikkalasi ham 7 ga bo'linadi. 21 7 ga bo'lsak 3, 98 7 ga bo'ladigan bo'lsak 14 bo'lar ekan. Tushunarli? Keyingisi 42 75 ikkalasi ham 3 ga qisqartiramiz. 42 3 ga bo'lsak 14, 75 3 ga bo'lsak 25. Undan keyingi 86-36. Demak, ikkalasini 4 ga qisqartiramiz. 2 36 ni 4 ga qisqartirsak 9. Xo'p, 13·40 qisqarmaydi bu. Shundayligicha qoladi. Xo'p, endi chekli o'nlik kasr bo'lish uchun maxraj qism. Maxraj. Demak, mana bunday bo'lishi kerak. 2 ning n-inchisi yoki 5 ning n-inchisi yoki 2 ko'paytiruv 2 ning n-inchisi ko'paytiruv 5 ning n-inchisi shaklida bo'lishi kerak. Xo'p, demak, birinchisini maxraj 14 teng 2 ning birinchisi ko'paytiruv 7 ning birinchisi. Demak, bu chekli emas. Cheksiz o'kita sababi maxraj chekli bo'lishi maxraj 2 ning n-dan tashkil topish kerak. Faqat yo faqat 5 darajasi n-dan yoki 2 darajasi n ko'paytirib 5 darajasi n-dan. Demak, birinchisi xato ekan. Xo'p, ikkinchisiga qaraymiz. 25 teng 5 ta kvadrat. Bunimiz to'g'ri, chunki mana 5 ta n-inchisi ham bo'lishi mumkin, ya'ni 5 ta kvadrat ekan. Xo'p, uchinchisi maxrajimizga qaraymiz. Maxraj 9, 3 ning kvadrati bu chekli emas. 4-tinchisi maxraji 40 ekan. 40 degani kanonik ko'rilmasi yozib chiqyapmiz mana bular. Kanonik ko'rilma. Mana, mana shu kanonik ko'rilma bo'ladi. 10, 2, 5, 5, 1. Demak, 2 ning uchinchisi, 5 ning birinchisi. Endi mana bu n demak m dek. Chunki bir xil bo'lib qolyapti. 2 ning n-chisi ko'paytirib 2 ning m-inchisi shaklida bo'ladi mana. 2 ning uchinchisi ko'paytirib 5 ning birinchisi va 2 va 5 dan tashkil topdi. Demak, bu ham chekli o'nlik kasr. Tushunarli? Demak, bizda cheklimiz 2 bilan 4 ekan. Ya'ni 2 ta to'g'ri javobimiz 53-chi misolga B variant. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 54-chi misol. Ya'ni x taqsim 4 teng y taqsim 5 teng minus z taqsim 3 bo'lsa, ushbu tenglikda qiymatini toping deb so'rayapti, ya'ni mana shuni. Xo'p, buni x, y ni x orqali, z ni x orqali ifodalab olsak bo'ladi. Keling, unaqa usuldan kelmay, ikkinchi usuldan kelamiz. Ya'ni mos qiymatlar topamiz, son qiymatlar. Birinchi o'rinda umumiy maxraj beramiz. Demak, umumiy maxrajimiz 60, bunga 15 tadan bunga 12 tadan, bunga 20 tadan. Demak, 15x va maxrajlar tashlaymiz. 12y, 20z minus da ham bor ekan. Endi 15, 12, 20 ga karrali son topa olamiz, ya'ni x kuni eng kichik o'nlik karrali son. Demak, 15, 12, 20. Minus 20 demek 20 ni o'zi deymiz. Xo'p, 15 degani 3 ta birinchisi ko'paytirib 5 ta birinchisi. 12 degani 2 ning ikkinchisi ko'paytirib 3 ning birinchisi. 20 degani 2 ning ikkinchisi ko'paytirib 5 ta birinchisi. Xo'p, ekokda birinchi bir xillarni olamiz, bir xillar yo'q ekan. Endi o'xshashini kattaroq o'kita beramiz. 2 ning kvadrati 3 ta birinchisi hamda 5, ya'ni 4 3 12 60. Demak, mana bular tenglik hammasi 60 bo'lishi kerak ekan. Bu ham 60, bu ham 60, bu ham 60. Demak, 60 bo'lsa x teng 4 bo'lishi kerak. Chunki 15 4 ga bo'lsa 60. Y teng 5 bo'lishi kerak, chunki 12 5 ga bo'lsa 60. Z teng minus 3 bo'lishi kerak, chunki minus 20 minus 3 ga ko'paytirsak 60 bo'ladi. Mana son qiymatlarni topdik. Tushunarli? Endi x ning o'rniga 4 qo'yamiz. 4 kvadratı koşu 4 ko'paytir y, yani 4 ko'paytir 5 minus da yz, yani 5 ko'paytir minus 3 taksim. O makra çıkmış z kvadrat, yani minus 3 kvadratı minus da x ko'paytir y, 4 ko'paytir 5 olarken plus da yz, y 5 z'imiz minus 3 teng. 4 kvadrat 16, 4 kere 5, 20. Xo, minus 5'ni minus 3 ko'paytirsak, plus 15.
Taksan. 1300 kvadrat. 9. 4 kere 5. 20. 5 de 1300 kvadrat ayırırsak. Minus 15. Tek. Sadılaştıramız. 16'ya 20 koşsak. 36. 36'ya 15 koşadık yapsak. 51. Taksan. Minus 9'ya minus 9'a 20 ayırırsak. Minus 11. Minus 11'ye minus 15. Minus 26. Demiz doğru cevabımız. Minus 51 taksam 26 getin yiyken. Değil mi? 54 incimiz olur ki. Ben var ya. Şimdi ben ama temiz olmuş. 51 5 incimiz olur. Soplayın yiyken. Şimdi ben şu kasır verilgen. İtibak arasayız. Bunun farkı var. Bunun farkı 2. Bununki hem 2. Kogenler hem 2 o gitken demek. Bana bu konnet güçü yaptı. Bana bu konnet güçü yaptı. Şunday bunu bir taksam 30 diye olsa gen bulat. Çınarlı. Pilus'ta. Farkı 2 bu gen. Çünkü 2'nin tiskarsını çıkarardık. Harda oyun. Ve bana şu 2 de kopa etmeni her şey koyuz olardı. Bir taksam 30. Pilus'ta bir taksam 2 kopa etmeni. Mana ular qisqarib ketadi. Birinchisi bilan oxirda qoladi, ya'ni 1/6 qolgan 1/36 qolar ekan. Xo'p, demak, 1/30 qo'shib 1/2 ko'paytirilgan. Umum xarajat 6 dan beramiz. 6 dan 1 bersak 5 bo'ladi. 5/36 teng. Mana shu yerga sig'arkan o'zi. 1/30 qo'shilgan. Xo'p, 1 kere 5 5 36 2'ye kapaysak 72 teng. Hoş. Demek umum ahiracımız. 72'ni 10'lik'e kapaytırak. 5'ye kapaytırsak 10, 35, 36. 300'e olmuş. Demek umum ahiracı 100'e olmuş diye olsak. Bunge 5 tane. Hop 300'e olmuş da 30'e bulsak. 36'ncı bir tane ayrımız 30. Olmuş dışı da 2 tane. Demek bunge 12 tane. Şimdi bizde bana ne hasıl oluyor? 12 taksam 360 koşulgen 25 taksam 360. Demek 12 25 koşarıyorsak 37 taksam 360. Benim çok sıkarmaydı. Hoş, demek cevap değil mi? 37 taksam 360 bu arayken yani 55. soruyor. Sıvar yani. Xo'p, navbatdagi misolimiz 56-inchi misol. A shunga teng bo'lsa, B shunga teng bo'lsa, A plus B ni toping deyapti. Xo'p, demak A plus B ni topamiz. Qo'shamiz. Xo'p. Mos, ya'ni makhraji bir xillarni qo'shib olamiz. Ikkalasi makhraji bir xil 13, 25 ga 14 qo'shadigan bo'lsak, 39 taqsim 13 bo'lar ekan. Plusda. Xo'p, ikkalasini makhraji bir xil, 32 19 qo'ysak, 51 taqsim 17 bo'lar ekan. Minusda 22 16 qo'shadigan bo'lsak, çünkü 2 tane minus koşuladı ve o şey minus yazıladı. Hop, 38 tane 19 vardı. Bana onu deyin, kısa bir kitabı kaldı. 39, 13 görürsek 3. 51, 17 görürsek 3. 38, 19 görürsek 2. 3, 3 koşsak 6. 6'dan 2 ne yersek? 4. Demek biz 4 cevabımız. 4 iken, yani 56 için soruyor. Ve var yani. Demek navbatdagi misolimiz 56-inchi misol. A, B, C raqamlar bo'lsa, mana shuni hisoblang deyapti. Xo'p. Demek bu 3 xonali son, bu 3 xonali son, bu 3 xonali son. 3 xonali, 3 xonali, 3 xonali son ekan. Endi qaranglar. Yoyilmasi 100A qo'shuv 10A qo'shuv A, ya'ni 111A ni beradi. Yuziklar xonasi 100 ga ko'paytiriladi. 10liklar xonasi 10 ga ko'paytiriladi, 1liklar xonasi 1 ga ko'paytiriladi. Demek 3'te bir xil bo'lsa 111 o'sha harfni yozib ketsak bo'ladi. Demek 3'te A yani bu nechidir 3 xonali son. Demek bunu 111 A deb yozishga haqqimiz bor ekan. Qo'shuv. Kengisi ham xuddi shunday 111 B bo'ladi. Kengisi ham xuddi shunday 111 C bo'ladi. Taqsim. Xo'p, makhraj chiqsin deb nima qila olamiz? Makhraj chiqsinni. Demek xaritasini yozib chiqaman. A A B. Ya'ni bu degani 100 A, chunki 100 ga ko'paytiryapmiz. 10liklar xonasi 10B plus 10B yamız 10A çünkü A 10'liklere tuttu, B ise 1'liklere tuttu.
Bir yüzü aga 10 aniq qo'ysak, bir yüzü 10 a qo'shib b bo'lar ekan. Demak, a a b emas, bir yüzü 10 a plus b ekan. Bir yüzü 10 a plus b. Xuddi shunday. B bo'lsamiz ham 110 b plus s bo'ladi. S s a esa 110 s plus a bo'ladi. Tayin. Va sodirlashtiramiz. Demek ki surat kısmı oluşturuyoruz. 111 çıkartıysa hamasını A plus B plus C oladı. Tahsan. O mahrecimizde 110 A'ya A'nı koysak 111 A oladı. 111 A. Hoş ol. O B'ye 111 B'nı koysak bir an 111 B oladı. Hoş ol. C'ye 110 S'nı koysak bir an 111 S oladı. Tamam. Endi surat bilan past bir xil o'q qoldi. Ya'ni hozir mahrajini ham chiqarib qo'ysak, 111 chiqaradigan bo'lsak, mana bir xil ifoda o'q qoldi. Demak, bir xil ifodalar qisqarib, bir deb beradi. Xo'p, demak, to'g'ri javobimiz 57-misolga A variant. Navbatdagi misol 58-misol x taqsim 2 teng x y taqsim 5 teng z taqsim 6 bo'lsa mana shuni toping. Xo'p, demak, mahrajlarni 2 5 6 ni ekun topamiz. Ekun 30 bo'ladi. Demak, ekun 30 bo'lsa, xo'p, x teng 60 bo'lar ekan. Ya'ni mana bu 30 ga teng x taqsim 2 y taqsim 5 ham 30 ga teng. Z taqsim 6 ham 30 ga teng. Tushunali? Xo'sh, 60 ni 2 ga bo'lsak, bunday qilsak uzoqroq ketar ekan. Undan boyagi usulimiz yaxshi ekan, ya'ni u mahraj berib yuborib, mahrajlardan suratlardan olish. Xo'p, mahrajlarni olib ko'rmoqchi edim. Demak, u mahraj 30 bo'ldi. Bunga 15 tadan beramiz. 15x teng. Bunga 6 tadan beramiz 30 bo'lish uchun. 6y teng. Bunga 5 tadan beramiz, ya'ni 5z. Demak, hammasiga qaralsak 30 bo'ladi. Demak, hammasi 30 ga tenglashimiz kerak. Buning uchun x 2 ga teng. Chunki 15 ni 2 ga ko'paytirsa 30 bo'ladi. Xo'p, y 5 ga teng, chunki 6 ni 5 ga ko'paytirsa 30 bo'ladi. Z 6 ga teng, chunki 5 ni 6 ga ko'paytirsa 30 bo'ladi. Mana x, y, z ni topib oldik. Xo'p, endi bu ifodani hisoblaymiz. X kvadrat, ya'ni 2 ni kvadrat, to'g'ri. Y kvadrat, ya'ni 5 kvadrat 25. Tushunarli, birdan qo'yib ketyapman. Z kvadrat, ya'ni 6 ni kvadrat 36. Taqsim. Xo'p, x ko'paytir y, 2 ko'paytir 5, ya'ni 10. Qo'shib. Y ko'paytir z, ya'ni 5 ko'paytir 6 30. Qo'shib. X ko'paytir z, ya'ni 2 ko'paytir 6 12. Teng. To'g'ri, 25 ni qo'ysak 29. 29 ga 36 dan qo'shadigan bo'lsak 65. Taqsim. Demak, adashmadik. 36 29 ga qo'shdik. 5 6 to'g'ri. 10 ga 30 qo'ysak 40, 40 ga 12 qo'ysak 52. Demak, to'g'ri javobimiz 65 taqsim 52 bo'lishi kerak. Demak, buni qisqartiramiz. Xo'p, ikkalasi ham 13 ga bo'lar ekan. 63 ni 13 ga bo'lsa 5, 13 ni 5 ga bo'lsa 64, to'g'ri. 65 degan uzr, 52 ga 13 ga bo'lsa 4. Ya'ni 5 taqsim 4 ekan. To'g'ri variant emas. 58-misolga A variant. Xo'p, navbatdagi misolimiz 59-misol, ya'ni masal ekan. X ni o'g'il bolalar, Y ni qiz bolalar deb qabul qilib olamiz. Guruhdagi o'g'il bolalar qizlardan 3 marta ko'p. Demak, o'g'il bolalar soni ko'p, qizlardan 3 marta ko'p bo'lgan 3 ko'paytirib Y bo'ladi. Ya'ni qizlar kam. Qizlarni 3 ga ko'paytirsa, 3 martaga o'tirsa, keyin o'g'il bolalar ko'p teng bo'lar ekan. O'g'il bolalarning o'rtacha yoshi A ga teng. Demak, o'g'il bolalarning o'rtacha yoshi guruhdagi o'g'il bolalar qizlardan 3 barobar ko'p. Xo'p, endi o'g'il bolalar o'rtacha yoshi A ga teng. Yoshlar yig'indisi M deb qabul qilib oling. Tushunali? Qiz bolalarning o'rtacha yoshi B ga teng. Keling, qiz bolalarni hammasini yoshini N deb qabul qilaylik, ya'ni yoshlar yig'indisin. Xo'p, endi bo'lsa, guruhni umumiy o'rtacha yoshini toping.
Bizde umumi ortaça yaş degende, yani savol. Barcha oğul bolalar yaşlar yığındısıga, barcha kız bolalar yaşlar yığındısına, oşa A plus B'ge bulsak, A plus B yamaz, X plus Y gerek. X plus Y gerek bulsak, kip çıkadı. N bila N, kız bolalar oğul bolalar yaşlar yığındısı, X bila Y gerek, kız bolalar oğul bolalar sonu. Çünali, ben şunu soruyorum. Xo'p, buning uchun bizda o'g'il bolalar yoshlarini o'rta arifmetigi a ga teng ekan. Bundan n ni topadigan bo'lsak ax li deb chiqadi. Xo'p, qiz bolalar o'rta arifmetigi n taqsim y, ya'ni b ga teng ekan. Bundan n ni topsak y b li deb chiqadi. Xo'sh, o'rniga qo'yamiz endi. Xo'p, n o'rniga A ekes, en doğruyla B ekerek. A ekes, boşu B ekerek. Taksam, ekes, plus, ekerek. Teng. Hop, endi, X bir yerde 3 ekerek ya teng. Demek, X doğruyla 3 ekerek koyamız. Demek, 3A ekerek olarken, boşu B ekerek. Taksam, 3 ekerek, boşu ekerek. Teng. Surat kısımda ekerek var. Çıkar var diyeyim, o sekre. 3A plus B olarken taksın. Makhraj 3A y'e koysa 4 y'e olarken. Hop, y'e ile y'e kıskarsa. Demek 3A plus B taksın 4 olarken. Demek doğru cevabımız 3A plus B taksın 4, yani 59 inç mi solge? B var yani. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 60-misol. Hisoblangan ekan. Endi mana shu yig'inni bir-biriga bog'liq, ya'ni farqi qarang, 3 u 5, 3 5. Ketma-ketlikka mos tushyapti. Teng. 2 qo'shuv. Demak, hammasi 2 bor. Ikkinchi chiqarib tashlayman. Orasidagi farqi 2 hammasini, o'sha ikkinchi teskarisini chiqaraman va ichidagi narsalarni, ya'ni ko'paytmalarda ayirib qo'yib yozaman. Mana. Buni oldin ham ko'rganmiz, unaqa bitta misollar. Qisqarib ketadi dona, birinchisi bilan oxirgisi qoladi. Xo'p, 2 bilan bu 2 ga qisqarsa, 2 qo'shuv. Demak, 1/3, ayrilgan 1/45 qoladi. U maxrij beradigan bo'lsak, bunga 15 dan beramiz. 2 qo'shilgan, 15 dan 1 dersak, 14/45. Ya'ni bu 2 butun 14/45 ga teng ekan. Xo'p, demak, to'g'ri javobimiz bizda natur kasr ko'rsatilgan ekan. Xo'sh, 45 ni 14 ga ko'paytirsak 90, 90 45 ni 2 ga ko'paytirsak, uzr, 45 ni 2 ga ko'paytirsak 90, 90 ni 14 ga qo'shsak 104/45. Demak, to'g'ri javobimiz 104/45. Demak, 60-misolga D varianti. Xo'sh, demak, navbatdagi misolimiz 61-misol. Kasrni hisoblagan ekan. Demak, alohida katta qilib yozdim, ya'ni oraliqlarni ochib-ochib yozdim kasrlarda, sababi mana qavslarda, sababi men qavsni ochib chiqaman, hozir birdaniga qaytadan yozib o'tirmasdan. Xo'p, buni oldi ishora yo'q, o'shaning uchun buni shunday qavs ochsam bo'ladi. Xo'p, demak, buni oldi minus bor. Minus bo'lgan vaqt bu qavs ochilayotgan vaqti plus bo'lib ochiladi. Xo'p, bunda ham minus bor. Bunda mana bu minus bo'ladi. Demak, minus. Xo'p, xuddi shunday makhraj qismida ham oldida plus shunday ochiladi. Minus bo'lgani uchun ishora o'zgaradi, uni plus bo'l. Va mana bu qavs ochganimizda plusimiz minusga aylanib ketdi. Menimcha qavs ochishni yaxshi bilasiz, deng. Bunday qilishimga maqsad, qavs ochishimga maqsad, qavschani hisoblasak ham bo'lardi. Bir xil makhrajlarda, ya'ni men hisob kitob qilaman. 13/14 ga 1/14 qo'ysak, 14/14 beradi. -9/4 ga -17/ yomon aytdi. -3/4 qo'ysak, -12/4 beradi. -17/9 ga -1/9 hisoblaydigan bo'lsak, -18/9 beradi. Taqsim. Makhraj qismimizda
16 taksim 5'ten 1 taksim 5'te ayıradığım olsak 15 taksim 5 bulurken. Hop 97 taksim 21'den 47 taksim 21'de ayıradığım olsak. Okey, bana 8 taksim 21. Hop bittasını makrajda adaştık, biz hazır yazıştı. 47 taksim 21 olmaz, bana 17 buluş gereğiydi. O şiddet adaş biz kitapta. Köçer etken daha da biz. Hop 97 taksim 21'e 8 taksim 21 koşadığım olsak 5, 105 taksim 21 olarken. Minus 47 taksim 17'ye minus 4 taksim 17 demez. Minus da 51 taksim 17'ye denge. Tamam. 10 tor 10 torga olsak 1. 12 torga olsak 3. 18 9'ye olsak 2. Taksimini adı ifade okulayalım. 15'te 5'ye olsak 3. 105'te 21'ye olsak 5. 51'de 17'ye olsak minus 3. Hop, birden 3 dersek minus 2, minus 2, minus 2, minus 4 taksim 3'ye 5 bonus 3 ile 3 saat var 5 deyik. Demek doğru cevabımız minus 4 taksim 5. Şimdi bizde 12 asır gümüşte görürken minus 0 bonus 8 olmuş birinci misalga A variantı. Hop, demek navbatdagi misalımız 62 misal, yani hesaplanırken biz kasır veriyor. Hop, birinci oranda buton kısımda buton kısmı ayırmalıyız, yani 251'den 249 ayıradığım olsak 2 kalanı ve kasır kısımda kasır kısımda ayıramız, yani 2 taksım 5'ten 1 taksım 2'ye ayıramız. Bunun için natur kasırı aylantırmalıyız, 19 taksım 15 kalanı filos, bunun için natur kasırı aylantırmalıyız, 13 taksım 5 bunun için. Bunu ham natur kasırga aylantiradigan bo'lsak 26 taksim 11 teng. Teng. Va amalga ketma-ketlik bo'yicha hisoblaymiz. Xo'p. Demak, umumiy makhraj bersak hammasiga 10 bo'lar ekan, bunga 10 tadan, bunga 2 tadan, bunga 5 tadan. Xo'sh, demak 20 plus 4 minus 5 taksim makhrajimiz 10. Xo'p, bo'lish degani teskarisiga ko'paytirish. Yani bunu kasırlar bölüşte onu tez karsiye kopaytıramız. Plus'ta 13 taksim 5'ni kopaytıraman 11 taksim 26 yani tez karsiye teng. Hobende kısara diyemezse kısara atıramız. Birinci bunu kısala olalık. 20'den 9 ise 24, 24'den 5 derece 19. Demek bu kıymet plan bu 19 kısar getirirken. Hob 10 bulan 5, 2 ile sayalım. 5'e kısara diyemezse bunu 2'den, bunu ise 3'den. Demek birinci kopaytmamızda cevap 3 taksim 2 çıktı. Filos. Endi ikkinchi ko'paytiramiz, ya'ni mana bu ko'paytma. Bu bilan bu qisqarsa 2 bo'lar ekan. Xo'p, demak 11 taqsim 5 kerak 2 10. Demak ikkinchi ko'paytiramizda 11 taqsim 10 chiqdi. Endi ikkalasini qo'shib olamiz. Demak umumiy makhraj o'ringa 5 tadan teng. Teng. 15 taqsim 10 qo'shilgan 11 taqsim 10. Demak 15 ga 11 ni qo'ysak 26 taqsim 10. Xo'sh, işte demak variantga qaraymiz. Bizda kasr ko'rinishdami, 10lik kasrdan. Xo'sh, işte demak variantlarimizni 10lik kasr bergan ekan, demak buni 10lik kasrga aylantirsak 2.10/6, ya'ni demak to'g'ri javobimiz 2.10/6. 62-misolga D varianti. Xo'p, navbatdagi misolimiz 63-misol. 5 taksim 6 ve 6 taksim 7 sonlar arasında umumiy makhrajga ega bo'lgan 2 ta kasr son bo'lishi mumkin. Bo'lishi uchun ularning makhraji kamida nechiga teng bo'lish lozim degan savol beraman. Xo'p, 5 taksim 6 kasr bilan 6 taksim 7 kasr orasida umumiy makhrajga ega bo'lgan 2 ta kasr son bo'lishi uchun ularning makhrajlari kamida nechiga teng bo'lishi lazım deyip. Xo'p, birinchi demek ikkalasini ham makhrajini 42 qiladigan bo'lsak bunga 7 dan bunga 6 dan beramiz. Shunda 35 taqsim 42, bunisi esa 36 taqsim 42. Demek buni orasida kasr sonimiz, ya'ni makhraj 42 bo'lgan sonimiz yo'q. Demek o'shaning uchun A varianti xato. Xo'p, B variantga qaraymiz. 84 degan. Demak, makhrajni 84 keltiramiz endi. Demak, birinchisi.
Hop ikincisi. Demek 80 torga keltiradigan bo'lsak. Bunu 10 torga. Bunu esa 12'ye ko'paytiramiz. 10 torga ko'paytirsak 70 tansın 80 tor. Bu esa 72 tansın 80 tor. Demek bunun orası da yani bitti son bor. Yani 74 tansın 80 tor. Bizde kamida 2 tor oluş gerek. Demek ikincisi yani hata yok. Hop üçüncüsü. Yani bu A variantı tekşirdik. Bu B variantı. Yeni S variantı tekşir yapmış. Hop S variant. Eğer mahrec 168 olsa diye. Demek U mahrec 168 olmuş gerekiyor. Hoş bunca 14 adamız. 20 6 adamın kopaytıramız. Demek ki adaştık. 168 de 6 da olamız. Hop 2 adamın ayrımız 12. 48 de 8 adamın. 28 adamın. 26 adamız. 28 adamın. O xuddi shunday. Bunga esa mahrij 168 bo'lish uchun 24 tani ko'paytirishimiz kerak ekan. Xo'p, 28 5 ga ko'paytirsak 40 140 taqsim u mahrijimiz 168. Buni biz esa 24 6 ga ko'paytirsak 6 kar 4 24 x tilda 6 kar 2 12 2 tilda bu 14, ya'ni 144 taqsim 168. Demak, buni orasida 141 taqsim 168 142 taqsim 168 143 taqsim 168, ya'ni 3 ta kasr son mavjud ekan. Xo'p, umum mahrajga ega bo'lgan 2 ta kasr son bo'lib mahraj bo'lishi kerak. Xo'p. Demak, 168 kelib turibdi hozircha. Xo'p, bunda faqat 3 ta bo'lib ketdi. Keling, D javobini tekshiramiz. 126. Demak, 126 bo'lish uchun 6 ni 21 ko'paytirish kerak. Shunda 105 taqsim 126 bo'ladi. Xo'p, 7 126 bo'lish uchun 126 ni 7 ga bo'lamiz. Bittadan ayiramiz. 7 56 ni 8 demak 18 ga ko'paytirish kerak. 6 kar 8 48 4 tilda 6 kar 1 6 108 taqsim 126. Bunda ham 106 taqsim 126 107 taqsim 126. Demak, mana mahraji u mahraj 2 ta bo'lgan kasr son D variantda mavjud ekan. Ya'ni agar mahrajimiz 126 bo'lganda, u mahrajga ega bo'lgan kasrlar soni 2 ta bo'lar ekan. Tushunarli? 126. Demak, to'g'ri javobimiz 63-misolga D varianti. Navbatdagi misolimiz 64-misol. Qisqarmas kasrning surati mahrajdan 6 ga kam. Demak, surati mahrajidan 6 ga kam. Demak, mahraji suratiga nisbatan 6 ga ko'p ekan. Xo'p, kasrning surati 2, mahraji 11 qo'shilsa, demak, kasrning suratiga 2 qo'shsak, mahrajiga 11 qo'shsak, demak, o'sha kasrning qiymati 0.5 ga teng. 0.5 deb ma'nomda yozaman. 1 taqsim 2. Xo'p, savol. Kasrning surati va mahrajlar yig'indisini toping. Demak, kasrimiz surati x edi, mahrajimiz x plus 6 edi. Demak, bizdan so'ralayotgan narsa 2x plus 6 ni so'ramoqda ekan. Buning uchun bizga x kerak. Xo'p, x ni mana shu proporsiyani topib olamiz, ya'ni buni bunga ko'paytiramiz, buni bunga ko'paytiramiz. 2x plus 4 teng x plus 17 ga. Xo'p, x ni bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsa, ayirib 2x minus x teng 17 ayrilgan 4 ga. 2x ni x tersak x bo'ladi, x teng 17 ni 4 tersak 13 ga. Xo'p, bizdan so'ralayotgan narsa 2x plus 6 edi. Demak, javob 2 ko'paytir x imiz 13 ga teng chiqdi. 2 ko'paytir 13 qo'shib 6 teng 26 qo'shib 6, ya'ni 32 ga teng ekan. Demak, to'g'ri javobimiz 64-misolga D varianti. Navbatdagi misolimiz 65-misol. Bizga hisoblang deb beryapti-ku. Mana shu kasrda. Xo'p, keling, sizlar bilan suratini alohida, mahrajini alohida hisob-kitob qilamiz. Tushunarli? Xo'p, birinchi o'rinda surat hisoblaydigan bo'lsak, teng. Demak, 2 qo'shuv 1 taqsim 2 qo'shuv. Xo'p, zanjir kasrida har doim mahrajdan keladi, ya'ni mana shu hisoblaymiz hozir. 1 taqsim, xo'p, 2 ga 1 taqsim 2 ni qo'ysak, 5 taqsim 2 bo'ladi. Teng.
Demek 2 koşu bir taksim. Hop demek 5 taksim 2 yani mana bu degani 2 tepe o'tkazadi ko'paytirish o 2 taksim 5 bo'ladi. Ya'ni bizda 2 koşu 2 taksim 5 degan ifoda hosil bo'ladi. Tushunarli? Teng. Hop hozircha faqat suratdan ishlayapmiz. Shunga e'tibor qarating. 2 koşu 1 taksim demak qo'shadigan bo'lsak 12 taksim 5 bo'lar ekan. 5 suratga chiqib ketadi degani. Demek 2 koşu 5 taksim 12 bu degani 2 ni 12 ga ko'paysa 24, 24 ga 5 qo'ysa 29 taksim 12 chiqar ekan. Demek suratimizda javobi 29 taksim 12. Tushunarli? Demak shuni o'chiraman buni. Mana. Suratning javobini endi birdan yozaman. Demak suratimiz 29 taksim 12 çıktı. Taksim. Hop makra çıksın diyeyim. Hesaplayayım. 2 koşu. Demek bu ikilasını koşu olalımız birinci. 1 taksim 2 koşu. 1 taksim. Koşu adıken bu ise 7 taksim 3 olurken. Tek. 3 yukarı kopaydırış. 3 çıkıp getirdi. 2 koşu olurken 1 taksim 2 koşu 3 taksim 7. Tek. Hop. Bu ikilasını koşu adıken bu ise 2 koşu 1 taksim 14, 17 taksim 7 bo'ladi. 7 yani yukarı çıkıp gider. 2 koşu 7 taksim 17. Bu degani 17 2 koşu 34. 34 7'den koşu 41 taksim 17. Demek o zaman 41 taksim 17. Yani şu bu ifade hasıl bo'ldi. Hoş, endi salki hatta rahmı salgı okşar gitti. Çünkü variant sal. Bu variantlara karşısına uzu variantlardan oluşturulan hakem. Tek hop. 29 taksım 12 ne? Yani suratını kopaytıralım. Mahracın tiz karşısı gibi. 17 taksım 41 gibi. Tek. Çınarlı. Hop. Şimdi kıskara degen bir ötü de yok. Demek kıskara degen yok olsa surat, surat ki mahracı da mahracı gibi kopaytırıp koyamaz. Hop. 29 12 gibi kopaytıralım. 7 kere 9 13. 6 yılda 7 kere 2 14. 6 yılda 20. Bu 29. Demek mahracımız 493 olarken. Suratımız degen. Mahrac deyip özür. Demek suratımız 493. Mahracımız 12'nin kırmızı kopaytıramız. 2, 1, 8, 4. Mahrac ise 492 olarken. Demek torcağımız 493 taksın 492. Yani daha var ya. Yani. Navbatdagi misolimiz 66-chi misol. 7 taksim 8 va 89 sonlari orasida umumiy mahrajga ega bo'lgan 3 ta kasr son bo'lish uchun ularning mahrajda kamida nechiga teng bo'lishi lozim deyapti. Xo'p, A variantiga e'tibor qaratamiz. Demak, A varianti 72 bo'lishi kerak mahraj deyapti. Xo'p, demak, umumiy mahraj 72 beramiz. Bunga 9 dan bersak 63 taksim 72 bo'ladi. Bunga 8 dan bersak 64 taksim 72 bo'ladi. Demek bunun arası 72 bo'lgan kasr son mavjud emas. Xo'p, B variantiga e'tibor beramiz. B variant aytayapti, mahraji 288 bo'lish kerak deydi. Xo'sh, demak 288 bo'lish uchun 8 da keling bo'lib olaylik. 288 8 bo'lib olaylik. Demak 3 tadan ayiramiz 24, 48 esa 6 tadan. Demak bunga 36 tadan ko'paytirish kerak. Bu esa 288 bo'lish uchun 30 2 tadan ko'paytirish kerak. 18 to'g'ri. Shunda ikkalasi umumiy mahraji mana B javob bo'ladi 288. 36 7 ga ko'paytiramiz. 7 x 6 42, 4 tilda 7 x 3 21, 4 tilda 25 taqsim 288 va xo'p 8 x 2 16, 1 tilda 8 x 3 24, 1 tilda 256 taqsim 288. Tushunarli? Demek bunun orasida 253 taksim 288, 254 taksim 288, 255 taksim 288 bor. Yani mana 253 taksim 288 maaş oralıkta, 254 taksim 288 maaş oralıkta, 255 taksim 288 maaş oralıkta. Demek bizde soru etken savol
3'te kasır son. Yani umu mahrac 3'te değil mi? Bunun umu mahracı 288 değil mi? Oralığı da 3'te umu mahracı gibi bu ne? Kasır son var iken. Lekin bizde en küçük en soru yaptı. Uşun için koyan variantlar diyelim. Tek şirin koyalımız. Çınarlı. En kamda neçe buluşu lazım degen? Hopsa var ya. Umu mahrac 36 olsun. Değil. Demek 36 olsun bunge. Va bunga. Bunga 4 tani ko'paytiramiz. Bu 36 bo'lish uchun bu 36 ga kelmaydi ekan mahraji, demak C variant o'zi xato. Umum mahraji 36 bo'la olmaydi. Xo'p, D variant 144 deyapti. Xo'p, 144 bo'lish uchun bunga 18 tadan ko'paytirish kerak. Bunga 144 bo'lish uchun 16 tadan ko'paytirish kerak. Xo'sh, 7 x 8 56 5 tilda 7 kere 1 7 5 tilde 12 126 taqsim 18 8 ko'paytsa 64 4 ni yozamiz 144 bo'lar ekan. Va endi buni mahrajini 144 qilamiz. 16 8 ko'paytiramiz buning uchun. 8 kere 6 48 to'g'ri bo'ldi. 8 kere 8 128 taqsim 144. Buning oralig'ida 127 taqsim 144 bor. Bitta. Demak bizda so'ralayotgan savol 3 tasini so'rayotgandi. Demak, o'sha 3 ta kasr son, ya'ni umum mahraj bir xil bo'lgan kasr sonlar B variantda mavjud ekan. Agar mahrajimiz 288 bo'lsa, o'shalar orasida 3 ta umum mahrajga ega bo'lgan kasr son bo'lar ekan. Navbatdagi misolimiz 67-chi misol. Qisqarmas kasrning surati mahrajdan 6 ga kam. Demak, surati ya'ni mahraji suratga nisbatan 6 ta ko'p. Mana shunday bo'ladi. Xo'p, kasrni mahraj suratiga 3 qo'shilsa, mahrajiga esa 17 qo'shilsa, kasrning qiymati 1 taqsim 2 teng bo'lar ekan. So'ralayotgan savol: kasrning suratiga uning mahrajini qo'ysak, qiymat necha bo'ladi deb so'rayapti. Mana bu surat, mana mahraj. Bu 2x belgisi savol. Bizga kerak x kerak. Xo'p, x ni mana proporsiya orqali topa olamiz. Demak, bu buyoqqa ko'paytiriladi, bu buyoqqa ko'paytiriladi. 2x plus 6, demak 2 ni hadma-had ko'paytiramiz. Teng x plus 3 ga 17 dan qo'shadigan bo'lsak 20 ga. Tushunarli? 2x minus x teng 20, ayrilgan 17 ga. 17 emas, 6 ga. 17. Mana plus 6 bu yerda minus 6 deb o'tdi. X teng ekan 20 dan 6 ni olsak 14 ga. Demak, x topa oldik. X'imiz 14 ga teng ekan. Xo'sh, mana bu yerda xato qilib ketdik. Mana x plus 6 bo'lishi kerak edi. Mahraj qilsamiz. Xo'sh, demak 6 ga 17 ni qo'ysak 23 bo'lardi. Xo'sh, xatoni to'g'rilab qo'yamiz. Mana bu 23, shunda mana bu 23 dan 16 ni olsak 17 bo'ladi. Demak, mana x 17 ga teng ekan. Bizdan so'rayotgan savol javob. Ya'ni 2x plus 6 ni so'rayotgan. 2 ko'paytir 17 plus 6, ya'ni bu 2 17 ga bo'lsa 34 plus 6. 34 ga 6 bo'lsa 40 chiqar ekan, demak. 67-chi misolimizga D variant. Navbatdagi misolimiz 68-chi misol. 5/2 taqsim 3 soni 3/1 taqsim 4 marta ortgan bo'lsa, demak marta ortgan bo'lsa ko'paytiramiz. Birinchi ko'paytirib olaylik. 15 17 taqsim 3 ko'paytirilgan. 12 13 taqsim 4. Marta ortgan bo'lsa deyapti. U qanchaga ortgan deyapti. Demak 17 taqsim 3 ko'paytirib 13 taqsim 4 tutsa javob. Shundan ayirishim kerak. Dastlabkisini, ya'ni 5/2 taqsim 3 ni bilgan 17 taqsim 3 degan. Ikkalasida ham 17 taqsim 3 bor. Qasdan tashqari chiqara oladigan bo'lsak, bizda 13 taqsim 4 ayirilgan 1 qoladi. Teng. Xo'p, 17 taqsim 3 ko'paytirilgan. Bunga 4 tadan umum mahraj berib ayiradigan bo'lsak, 9 taqsim 4 qolar ekan. Xo'p, 9 bilan 3 qisqaradigan bo'lsa 3 tadan 17 dan 3 ko'paytirsa 51 taqsim 4. Bu degani 11/11 emas. Xo'sh.
51'de 4'e bölerek 13'e de bir tane ayıramız. 4, 11'de çıda 2 tane. Ayıramız 8, 3 kalıp bölerken demek 12 bütün 3 tanesin. 4 ya artar eke. Demek doğru cevabımız 68. soruya. Sıvır yani. Hop demek navbatdagi de misolimiz 69-chi misol hisoblang ekan. Endi qarang, farqi 6 bilan 8 farqi 2, 8 bilan 11 farqi 3, 11 bilan 14 farqi 3, 14 bilan 17 farqi 3, 25 bilan 28 farqi 3. Demek mana bu farqi 3 bo'lgan sonlar qondagi tushyapti. Demek birinchisini o'zi yozib qo'yaramiz. 1 taqsim 48 yoki mayli 1 taqsim 48 deb yozib qo'yaverik. 6 kar 8 qilib plus farkı hammasini 3 ekan. Demek 3 ta teskarisini çıkarıp olaman. Ve 2 ta ko'paytirganda ajratib olaman. Yani ayrı çıkıyor. Buna ham sol ko'p ishlaganmiz. Axir nima deyim? Hop, hammasi qisqaradi. Birinchisi bilan oxirgisi qolardi. Agar esda bo'lsa. 1 taqsim 48 qo'shuv 1 taqsim 3 ko'paytirilgan. Xo'p, 1 taqsim 8 bilan 1 taqsim 28 ga shu yerda umum xarajat beraman. Bunga 7 tadan, bunga 2 tadan, ya'ni umum xarajatimiz 56 bo'ladi. 7 ayrilgan 2 taqsim 7 bar 8 56. Xo'p, 1 taqsim 48 ya'ni qo'shilgan 1 taqsim 3 ko'paytirilgan. 7 dan 2 bersak 5 taqsim 56 teng. Xo'sh, 3'ni 56 ga ko'paytiramiz. Qisqaradigan yo'qdi chunki. 1 taqsim 48 qo'shuv 5 taqsim. Xo'p, 56 3 ga ko'paytiramiz. 3 x 6 18, 1 dalda 3 x 5 15, 1 dalda bilan 16, ya'ni 168 bo'ladi. Xo'p, 48 bilan 168 ga umum xarajat beramiz. Bunun için ilk kitapsa gəm bula. 168 degen. Tabi 2'ye bulsak 84. 2'ye bulsak 42. 2'ye bulsak 21. 3'ye bulsak 7. 7'ye bulsak 1. Hop, kengisi mahrajımız 48 degen. 48 de demek. 2'ye bulsak 24. 2'ye bulsak 12. 2'ye bulsak 6. 2'ye bulsak 3. 3'ye bulsak 1. Demek umum mahrec sıfatı. Hoş. Bu yerde 2'den 3'te, bu yerde 2'den 4'te. Demek 2'den 4'te olalımız. Kobaytırılgan. Hop, demek bu yerde 3, bu yerde 3'te olalımız ve 7'te olalımız. Yani umum mahrecimiz 2'den 4'te 100 kobaytır, 3 kobaytır ve 7'te olalım. Hop, 48'e bizge 7 mi yaptı? Yani 7'te 7 mi yaptı? Hop, 168'imizge ise bitti 2 7 mi yaptı? Hop, 7 kere 1, 7, koşu, 2 kere 5, 10, teng. Hoş değil mi? Umum ahiracı köpaydırıp koyalımız. 168, 2 köpaydırsa gönlü buladı. Umum ahiracımız 2 kere 8, 16, 1 dildi. 2 kere 6, 12, 1 dildi, 13, yine 1 dildi. 2 kere 1, 2, 1 dildi, 3, 336. Surat qo'shadigansak 17 demek. To'g'ri javobimiz 17 taqsim 336 ekan. 69-chi misolga savariyat. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 70-chi misol hisoblangan ekan. Xo'sh, bu ham ozgina nastandartli misol, ya'ni qiyin ko'rinadi, lekin ishlash usuli juda ham oson. Xo'p, birinchi o'rinda bu ikkalasidan 3'te çıkar olalımız, yani 39'a 51'de. 3'te ben doğru koyarsa 1 taksim 3 çıkar olalımız. Yani bana şu ikisinden. Demek 1 taksim 3 çıkarsak 39'da oranı gel. 13 kaladı. 51'de oranı gelse 17 kaladı. Bana. Hazır zaman birinci kasır bu işle yapacağız. Şimdi suratını, mahrecini 3 kök kapaytıralım. Demek bunu 3 kök kapaytırsam gerek şimdi. Qavs ko'paytiraman. Va mana shu 3 ga ko'paytirayotganimda bunga ham ko'paytiriladi i bunga ham ko'paytiriladi. Tushunarli? Demak, bu 3 bo'ladi. Bunimiz esa 3 ko'paytir 1 taqsim 3 bo'ladi. Ya'ni bu bilan qisqarib ketadi.
Çınarlı demek yazalım. 3 kopartılırken demek surat kısımda bir taksın 13 koşu. 2 taksın 17 koşu. 3 taksın 22 kaldı. Taksın. O mahraç kısımda bir taksın 13 koşu. 2 taksın 17 koşu. 3 taksın 22. 2 takasırdan bir taksın 3 çıkardık. Suratını ya mahrecini ya 3 kere kopartılırken. Bu oldu. Sonra bilen bana bu iki arası okşaş bu kaldı. Çınarlı. O yüzden ameliyatta bir kıkırıyor. Hop, demek bunda mana minus plus kılan ne mana kısabıge mana onu hamas iş arasın almıştırgen kısabıge mana plus karayla 2 taksım 17 minus da 1 taksım 8 minus da 1 taksım 13 endi bu plus bugün için minus 1 taksım 17 plus 1 taksım 17 ola minus da 1 taksım 16 ola da plus da minus da 1 taksım 26 ola. Demek suratını ya mahra suratını ya mahrecini ya kere 2'ye kopaydır olalım. 2'ye kopaydır geldi. Mana bu her bir tasıyı kopaydırladı. Neticede bu 2 tanesi 17 oladı. Mana bu 2 bölü 16 sıkarıp 2 tanesi 1 tanesi 8 oladı. Hop 2 bölü 26 sıkarıp 1 tanesi 13 oladı. Şimdi bizge 2 kere yemez. Çınarlı ya. Bana 2'ni kopaydırıp oluydu yani. Şimdi mana bu yerda bu bilan qisqaradi chunki bir xil mana. E'tibor qaratgan bo'lsangiz. Xo'p, bu bilan bu ham qisqaradi chunki bir xil. Natijada bizda bu kasrda 3 qoldi, mana bu 3. Bu kasrda esa 2 qoldi. Ya'ni 3 qo'shib 2. 3 ga 2 ni qo'ysak 5. Xo'p, 70-misolga, demak to'g'ri javobimiz 5, ya'ni A varianti. Navbatdagi misolimiz 71-misol. Ushbu tengsizlik ushbu tenglik o'rinli bo'lsa, x, y, z ni taqqoslaydi. Birinchi o'rinni umumiy vaqt ichiga berib olamiz. Bunga 40 tadan, bunga 10 tadan, bunga 8 tadan, bunga 5 tadan va mahrajlar tashlab o'ramiz. 40x teng 30y teng 16z teng 15 ga. Mana yozib oldik. Endi har bittasini 15 ga teglab chiqaman. 40x'imiz 15 ga teng, x teng ekan 15 taqsim 40. 5 ga qisqartiradigan bo'lsak 3 taqsim 8. Xo'p, 30y teng ekan 15 ga, demak y teng ekan 10 bilan qisqartirsa 1 taqsim 2 ga bo'ladi. Xo'p, 16z teng ekan 15 ga, z teng ekan 15 taqsim 16 ga. Xo'p, umumiy mahraj hammasiga 16 berilgan bo'lsa, x teng 2 ni ko'paytiramiz. 6 taqsim 16. y teng 8 ko'paytiramiz. 8 taqsim 16. z teng 15 taqsim 16. Bizda variantlarda demak, o'z tartibiga joylashtirish kerak ekan. Agar mahrajlar bir xil kasrlar bo'lsa, taqqoslashda surat eng kichkinasi kichik bo'ladi. Ya'ni surat kichkinasi kichik, surat kattasi katta bo'ladi. Bizda o'z tartibi degan uchun eng kichkini x, o'rtanchi y, eng katta z ekan. Demak, to'g'ri javobimiz x, y, z, ya'ni 71-misolga A varianti. Navbatdagi misolimiz 72-misol hisoblanar ekan. Xo'p, har bitta kasr ayirib chiqamiz. 2 dan 1 taqsim 2 ga ayirsak 3 taqsim 2 bo'ladi. Ko'paytirilgan. 1 dan 1 taqsim 3 ga ayirsak 2 taqsim 3. 1 dan 1 taqsim 4 ga ayirsak 3 taqsim 4. 1 dan 1 taqsim 5 da yersek 4 taqsim 5. Ko'paytirib va hokazo ko'paytirib 15 taqsim 16. Ya'ni 1 dan 1 taqsim 16 da yersek. Endi mana bu yoqdan bu yoqqa qonuniyatga tushyapti. Sababi hammasi 1 ayrilgan, 1 ayrilgan deb boshlanadi. Bitta mana birinchisi 2 ayrilgan deyapti. Xo'p, o'sha qonuniyatga tushgan uchun mana bu kasr 3 bilan 3 qisqaryapti, 4 bilan 4, 5 bilan 5, 6 va 6, 7 va 8, 8, 9 va hokazo 15 gacha qisqaradi. Va 2 bilan 16 ham qisqarar ekan. Xo'p, natijada bizda qolyapti 3 taqsim 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 8. Chunki 2 ni qisqartirsak 1, 16 ni qisqartirsak 8 bo'ladi. Endi buni har vaqt ko'paytirsak 3 karra 1 3, 2 karra 8 16. Demak, to'g'ri javobimiz 3 taqsim 16. 72-misolga B varianti. Xo'p, demak navbatdagi misolimiz 73-misol. Bizga beryapti A taqsim 4.
teng bir taksim yetti, teng sıra taksim üç tenglik o'rinli bo'lsa, mana shuni hisoblaydi. Xo'p, demak umum makhrajni tashlab yuboramiz umum makhrajni. Demak to'g'ri 7 3 ga umum makhraj, demak bunga 20 tadan beramiz. Bunga 12 tadan, ya'ni 84 bo'lar ekan. Bunga esa 28. 21 a teng 12 b teng 28 s. Demak uchala tengligi ham qonuniyatlarga sonlarni qo'yamiz. A teng 4, b teng 7, s teng 3. Ya'ni a 4 ga teng bo'lgan vaqt bu 84 bo'ladi. B 7 ga teng bo'lgan vaqt bu ham 84 bo'ladi. S 3 ga teng bo'lgan vaqt bu ham 84 bo'ladi. Demak a, b, s sonlarni topib olaylik va o'rniga qo'yamiz. Xo'p, 4 ning kubi 64 plus. Xo'p, b kvadrat b 7 degani ko'paytirib s kvadrat esa 3 kvadrati 9 plus. A, b, s degani 4 ni 7 ni 3 ga ko'paytiramiz 84. Taqsim. Xo'p, makhraj qismimiz. A kvadrat demak 16. B kvadrat 7 ni kvadrat 49. S kvadrat 3 kvadrat 9. Teng. Xo'p, 7 kar 9 63. 64 ga 63 qo'shadigan bo'lsak, 127. 127 ga 84 qo'shadigan bo'lsak, 1 1 2, ya'ni 211. 211 taqsim. Xo'p, demak makhraj qismimiz. 16 ga 49 qo'shadigan bo'lsak, 65. 65 ga 9 qo'shadigan bo'lsak, 74. Demak 211 taqsim 74. Demak to'g'ri javobimiz 73-chi misolga A variant. Navbatdagi misolimiz 74-chi misol. Qisqarmas kasrning surat makhrajdan 6 ga kam. Demak makhraji suratiga nisbatan 6 daga ko'p ekan. X plus 6 bo'ladi shunda. Xo'p, kasrning suratiga 3, makhrajiga 7 qo'shilsa, suratga 3, makhrajiga 7 qo'shilsa, qiymat 1 taqsim 2 teng. Bizdan so'rayotgan savol. Kasrning suratiga makhrajini yig'indisini so'rayapti. Demak 2x plus 6. Bizga x noma'lum. Proporsiya qilib bunda x topib olamiz. 2x plus 6, ya'ni 2 ni 2 ga ko'paytirib teng x plus 13 ga. Demak x teng bo'ladi bunda 7 ga. Xo'sh, bizdan javob 2 ko'paytirib 7, ya'ni x o'rniga 7 qo'yibmiz. Plus 6 teng 20 ga teng ekan. Demak 74-chi misolga A variant. Xo'sh, demak navbatdagi misolimiz 75-chi misol. 12 taqsim 13, 9 taqsim 14, 15 taqsim 28 sonlariga qoldiqsiz bo'linadigan eng kichkina sonni toping deyapti. Ya'ni bitta x son bor. Demak, o'shani 12 taqsim 13 ga bo'lsak, yana bitta x son bor, ya'ni o'sha son, uni 9 taqsim 14 ga bo'lsak, keyin o'sha x sonni 15 taqsim 28 ga bo'lsak, qoldiqsiz bo'linar ekan. Xo'p, kasrlar bo'lishda diskarsiya ko'paytiradik, ya'ni x ko'paytiruv 13 taqsim 12, x ko'paytiruv 14 taqsim 9, x ko'paytiruv 28 taqsim 15. Demak x bir vaqtda o'zida hammasiga qisqarib ketishi kerak. Buning uchun 12 ga ham, 9 ga ham, 15 ga ham bo'linuvchi eng kichik umumiy karrani topamiz. Ya'ni 12, 9, 15. Xo'p, 12 degani 2 ning kvadrati ko'paytirib 3 ni birinchisi, 9 degani 3 ning kvadrati, 15 degani 3 ko'paytirib 5. Demak e kubga 2 ning kvadratini olamiz, 3 ning kvadratini olamiz hamda 5 ni olamiz. 2 ning kvadrati 4, 4 ni 5 ga ko'paytirsak 20, 3 ning kvadrati 9. 29 ga ko'paytiramiz, 180. Demak x da eng kichik qiymati 180 ga teng ekan. Demak to'g'ri javobimiz 75-chi misolga C variant. Navbatdagi misolimiz 76-chi misol. X plus 1 taqsim 25 soni musbat butun son bo'lsa, x ni virguldan keyingi qismi quyidagilardan qaysi biriga teng deb. Xo'p, demak mana shuni qiymati musbat butun soniga, ya'ni eng kichik butun son musbat 1 deymiz. Demak x teng 1 ayrilgan 0.4 bo'ladi, ya'ni 1 taqsim 25 degan
Rəqəmi 400 tor bularkən x deyərkən 0.96. Demək, virguldan keyingi son 96-ya teng, yəni 0.96. Doğru cavabımız B variantı. Xoş, demək, növbəti misalımız 77-ci misal. Sonlarda, yəni A və C-lərdə öz tərtibində yerləşdirin deyibdi. Xoş, demək, A-nı 53-dən 52-yə böləmiş. 12 əsərə yandıramız yəni. Xoş, 2-yə köpədirəmiz bunun üçün. 106 təqsir 100. Bu deyəni 10 bütün. 10 bütün məhz 1 bütün 106 bularkən. Xoş, 553-də 552-yə böləmiş. 8. 5 davırdı. 45 çıxarkən. Xoş, S. 1003-də 1000-yə böləmiş. 1 bütün 1003 bularkən. Demək, mənə şəhərdə en kəttəsi A. Bundan ki, enkisi. Ortanca B, enkiçkinə S. Demək, üç tərtə deyən ki, birinci enkiçkinə S, kin, ortanca B və axırda en kəttə A olaq. Demək, torcağımız S, B, A. Demək, 77-ci misal gə? Səvariyyəm. Xoş, demək, nə bətə misalımız 78-ci misal? Biz gəbər yətdi. 3 təqsim tor. Təqsim 5 sonu 3 təqsim 4 təqsim 5 mərt dördcü o qancaq ortadır? Demə, mərt dördürəmiz bəlincə və oşə çıqqan cavabdan bunu ayıramız. Yəni, mənə kəsirdim. Demək, bunun üçün büyük onu qopaydırıqımız gərək. Qopaydırıq qədər qədər 3 təqsim 20 olur. Qopaydırıq 5 isə yuxarı qədər qədər 15 təqsim 4 qısqaradiganlar. İkalasi 5 ga qisqartsa 3 tadan 4 tadan, ya'ni 9 taqsim 16 bo'ladi. Demak, o'sha 9 taqsim 16 emas. 16 emas. Xo'p, demak, mana bu. Keling, mana 3 taqsim 4 taqsim 5 qanday qilib 3 taqsim 20 bo'lganini tushuntirib ketaman. 3 taqsim 4 da bo'lamiz 5 ga. Bo'lish degani bizda teskarisini ko'paytirish. Şundan 3 taqsim 20 kelib chiqdi, tushunarli? So'ra gönlür üçün. Demek 9 taqsim 16 ni 3 taqsim 20 ni ayıramız. Yani qancha ortgan bo'lishi uchun. Xo'sh, demak, umum axrajimiz. 160 qilsak, bunga 10 tadan bersak, bunga 8 tadan bersak 90 ayrilgan 8 ga 24 taqsim 160. 90 ni 24 da bersak 66 taqsim 160. 2 ga qisqartiradigan bo'lsak 33 taqsim 162 ga bo'lsak 80. Demak, 33 taqsim 80 ekan javobimiz. Ya'ni 78-chi misolga B variant. 33 taqsim 80 ga ortgan. Navbatdagi misolimiz 79-chi misol. 2 ning a-ning darajasi 3 ga teng bo'lsa, 8 ning b-ning darajasi 81 ga teng bo'lsa, 3 a minus b taqsim b plus a ni hisoblang deb so'ramoqda bizdan. Xo'sh, demak, logarifmdan kelishga majbur ekanmiz, menimcha. Demak, logarifm olamiz. Ya'ni ikkita tomonni ham logarifm 2 asi ko'ra 2 ning a-inchisi teng logarifm 2 asi ko'ra 3. Xo'p, a oldinga tushadi. Logarifm 2 asi ko'ra 2 esa 1 ga teng. Demak, a teng ekan logarifm 2 asi ko'ra 3 ga. Xo'p, xuddi shunday. Ikkita tomon logarifm 8 asi ko'ra qo'yaramiz. Teng logarifm 8 asi ko'ra 81. Xo'p, b oldinga tusharkan. Demak, b teng ekan logarifm 8 asi ko'ra 81. Keling, shuni 8 ni 2 ni ko'paytirsak, oldinga 1 taqsim tushadi. Demak, b teng ekan 1 taqsim 3 ko'paytirilgan logarifm 2 asi ko'ra 81. O'sha 1 taqsim 3 ni 81 ga ko'paytirib chiqib yuboradigan bo'lsak, b teng bo'ladi logarifm 2 asi ko'ra ko'pchilik jazosida 81. Mana a'ni ham b'ni ham topa oldik va o'rniga qo'yib hisob kitob ishlamizda boshlaymiz. Demak, 3 ko'paytirilgan a degani logarifm 2 asi ko'ra 3 ayrilgan b'ni o'rniga logarifm 2 asi ko'ra kubul jazosi 81 mana bunda yozilib 3 kubul jazosi 3 taqsim mana a bilan b'ni o'rni o'rniga qo'yib ketyapman.
logarifm 2 asqari 3 ko'paytir qo'shilgan logarifm 2 asqari 3 ko'pincha jazosida 3. Tushunarli? Endi mana shuni hisoblayman. Xo'sh, demak 3 ta mana daraja qo'yarsam bu 3 emas, bu 27 bo'ladi. Xo'p, ikkalasining ham bir xil ko'rsatkichlar, demak minus degani logaritmlarda bo'lardi, ya'ni logaritm 2 asqari bunga buni bo'lamiz. 27 ni, ya'ni 3 kub uzasi 3 ga bo'lamiz. Taqsim. Xo'p, mahraj qismini ham agar qo'shish bo'lsa ko'paytirib, ikkalasini ko'paytiramiz. Logaritm 2 asqari 3 ni 3 ko'paysak 9 kub uzasi 3 teng. Xo'sh, bu bilan bu qisqarib ketsa 9 bo'lar ekan. Natijada bizda mana bunday logaritm. Xo'p, ikkilarni ham qisqartira olgan bo'lsa, bu indeks ko'tadi. 9 kub uzasi 3. Mana bu esa 9 taqsim kub uzasi 3. Demak, mana shuni hisoblash qoldi, xolos. Tushunarli? Xo'sh, buni a bilan buni topib olganim kerak emas hozir bizga. Bizdagi keyingi plan, ya'ni savol mana buni hisoblash. Logaritm. Xo'p, 9 da bu yoqqa kirgizadigan bo'lsak, 9 kvadrat bo'ladi. Yoki kub uzasi 3 ni 4 ni ko'paytirib 3. Xo'p, demak bu ham kub bo'lib kiradi. Shunda kub uzasi 9 da kvadrat yoki 3 ni 4 ni taqsam 3. Demak tushunarli. Xo'sh, endi. Yo'q, mana yetti adashibmiz. 9 kubi bo'lsa, 9 ning kubi mana 3 ning 6-inchisi bo'lardi. 3 ning 6-inchisi. Xo'p, mana bu yerda ham 9 kub bo'lib kirsa, bu ham 3 ning 6-inchisi bo'ladi. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Demak, bu bilan bu qisqarar ekan. Logaritm kub uzasi 3 ning 7-inchisi mana bu esa kub uzasi 3 ning 5-inchi darajasi. Teng. Endi logaritmni bir eslaymiz. Logaritm 3 ning 7 taqsim 3-inchi darajasi 3 ning narigisi esa 5 taqsim 3-inchi darajasi. Teng. Xo'p, mana bular oldinga tushib ketsa mana bunday o'tishadi. 5 taqsim 3 taqsim 7 taqsim 3 bo'lib logaritm 3 asqari 3 qoladi. 3 bilan 3 qisqaradi. Demak 5 taqsim 7 logaritm 3 asqari 3 imiz 1 ga teng. Demak to'g'ri javobimiz 5 taqsim 7. Demak 79-chi misolga B variant ekan. Navbatdagi misolimiz 80-chi misol bizga beryapti. Ushbu ustunlik ko'paytirishda ikkinchi qo'shiluvchi o'ng tomonga bir xona siljib qolgan va natijada noto'g'ri natijaga erishilgan. Agar ko'paytma to'g'ri bajarilganda natija nechiga teng bo'lar edi deb so'rayapti. Bu ko'paytma aslida bunday bo'lgan. AB ko'paytirilgan 23 bo'lgan va mana bunday yozilishi kerak edi. X, Y, Z, T, O, V. Va mana shunday yozilgandagi bizda natija kerak. Tushunarli? Lekin bir xona buyoqqa siljib qolib, natija o'zgarib ketgan. Endi ahamiyat beradiganimiz birinchisi. 3 ni, ya'ni A bu yerda 2 xona son, 3 ni 2 xona son ko'paysa 3 xona son chiqyapti. 2 ni ham 2 xona son ko'paysa 3 xona son chiqyapti. Demak, bundan xulosa kelib chiqadi. A yo'miz katta yoki teng 5 dan. Demak, eng kichik qiymati 5 bo'lar ekan. Keling A'ni 5 olamiz. Xo'p, A'ni 5 oladigan bo'lsak 5. Xo'p, B emas. Xo'sh, B'ni 2 kere 5 10 bo'lar ekan. Xo'p, 3 kere 5 15 bo'lar ekan. Demak, B'ni shunday olsak, B'ni keling 1 deb oladigan bo'lsak nima bo'lar ekan? B teng 1. Sam qo'yib qo'yib. Xo'p, B 1 bo'lganda mana 51 bo'ladi. Xo'p, 3 kere 1
3 kareler. 51'de 23'ü kopaytıramız. 3 kare 3. 3 kare 5 15. 2 kare 2. 2 kere 2'nin bir hakkı yazalım. Çünkü bitti sıcıktırken. 2 kere 5 15. 2 kere 5 10. Bu şartıken 5. 5. 255. Lekin bizge 285 kere. Demek bana bıramaz. Yani 2 deyip olalım zaten. Bizim için koy koru yapız. Hop 2 olsa bana 52 olardı. Hop yine de kaydettan köp aytıramız. Üç kere iki, altı, üç kere beş, on beş, iki kere iki, dört, iki kere beş, iki kere beş, on. Koysak, nol, altı, iki. 260 bu kaldı, lekimiz 285 kere, değil mi? Bir yana hatta. Hop, bana oraya gelin, üç alalımız. Üç alsak, dokuz, altı, beş, hop. Üç al kursak, bu 53 olalım. Yani A teng 5 bo'lganda, B teng 3 bo'lganda 53 ko'paytirilgan mana A bo'ldi. 53 ko'paytirilgan 23. 3 kere 3 9, 3 kere 5 15, 2 kere 3 6. Mana xato yozilganda mana 885 chiqishi kerak. 2 kere 5 10. Demak qo'shadigan bo'lsak 9 ga 6 ni qo'ysak 5, 5 ga 0 5, 1 ga 6 265. Lekin bizga 285 kerak. Xo'p, A o'rniga endi 4 olib ko'ramiz. Menimcha 4 ham to'g'ri kelmasa kerak. Mayli, qo'yib ko'ramiz. Xo'p, B teng 4 bo'lganda A teng 5 bo'lar ekan. 54 ni 23 ga ko'paytiramiz. 3 x 4 12, 1 x 15 16. 2 x 4 8, 2 x 5 10. Mana 260 270 bo'ldi. Lekin bizga 285 kerak. Bana o'rniga keling 5 qo'yamiz endi. Shunda 55 bo'ladi. 55 ko'paytirib 23. 3 kere 5 15, 1 dalda 3 kere 5 15, 1 dalda 16. 10 mana bu yerdan olamiz. 1 dalda 2 kere 5 10, 1 dalda 11. Teng 5 7 2 275. Bizga 285 kerak edi. Xo'sh, bana onun için 6 koyup koyarız. Yani hazır birden 6 geçe tane koyu yapız bagi. Hop 56 koyup aydır 23 olarken kelime aletten yazalım. Uçurmazdan. İslatı otama A bulan bagi son kıymet tane yapız. 3 kere 6 18 bir dilde. 3 kere 5 15 bir dilde 16. 2 kere 6 12 bir dilde. 2 kere 5 10 11. Demek 280 olarken. Demek bir yan kanal fantırmadı. Kelime bana uzatıramız 7 ge. Benimce şunsa doğru çıksa gerek. Hop şunda bu 57 oladı. Yani A 5 bu 7 bugün vakti. 57'den 23 kere kapaytıralım. 3 kere 7 21 2 sildi. 3 kere 5 15 2 sildi 16. 2 kere 7 14. Bir sildi. 2 kere 5 10 11. Çınarlı. Koş adına musak. 5. Demen etti adaştık. 3 kere 7 21 2 sildi. 3 kere 5 15 mana 16'mız 17 olur. 285. Demek iki xonali A bu sonumuz 57 deydi. Chunki 57 ni 23 ga ko'paytirdik. Noto'g'ri ko'paytirdik. Sabab mana bu. Bir xona bu yoqqa siljitib ko'paytirdik. Mana shunday natija 285 chiqsa, o'sha A bu to'g'ri kelgan bo'lardi. Hozir A bimiz 57 ga teng ekan. Bizdan o'sha 57 ni 23 ga ko'paytirgandagi javob so'rayapti. Demak 171 bo'lmasa esa 114. Qo'shadigan bo'lsak 1 1 3 1. Ya'ni 1311 chiqar ekan. Xo'p, natija ya'ni 80-misolga savariyat. Navbatdagi 81-misol hisoblanyapti. Xo'sh, endi e'tibor qarasa, bu yerda ham qondat bor, ya'ni 28 da men 4 ko'paytirilgan 7 deb yozaman. 70 da 7 ko'paytirilgan 10. Xo'p, 130 da 10 ko'paytirilgan 13. Endi 700 da ham orasi 3 farq bilan ko'paytma shaklida yozib olishimiz kerak.
Hop, 20 30 ga ko'paytirsak 600, demak 30 dan katta son. 20 bilan 30 oralig'idagi. 25 da 625. 25 bilan 28 ko'paytirsak 40, 4 dilda 8 kere 2 16, 4 dilda 20. 2 kere 5 11 dilda 2 kere 2 4, 1 dilda 5. Demak 700 degani 25 ko'paytirib 28 ekan. Mana. Ya'ni mana bular qonuniyat tushyapti mana shu. Orası 3 farq. Buni oldin ishlagandik. Oldinga o'xshagan misollarga 1 taqsim 3 qo'shib 1 taqsim 4. O'sha farqini chiqarib olamiz. Teskarisini. Va har bir ko'paytiruvchini ayrı şekilde yazalım. Mana 1 taqsim 4 ko'paytirib 7 dan 1 taqsim 4 yoki 1 taqsim 7 degan bo'ladi. Xo'sh, natijada qisqarib ketadi va birinchisi bilan oxirgisi qoladi. Bu shart emas. Xo'p, bu bilan bu qolar ekan. Keling, birdan umumiy hajm o'ramiz 7 ta. Natijada 1/3 qo'shilgan 1/4 qo'shilgan 1/3 ko'paytirilgan 7 aylangan 1/28 teng. Xo'p, umumiy hajm berib qo'ysak ham bo'ladi. 4 tadan bunga, bunga 3 tadan. 7/12 bo'ladi. Ikkisini yig'indisa. Xo'sh, qo'shilgan 1/3 ko'paytirilgan 7 dan 1 deysak 6/28. Teng. 3 bilan 6 qisqara 2 tadan, 2 bilan 28 qisqara 14 tadan. Demak, natijada 7/12 qo'shilgan 1/14. Endi ikkalasiga umumiy hajm beramiz. Demak, bunga 7, bunga 6 tadan ko'paytiramiz. 7 kere 7 49 qo'shib 6 kere 1 6 taqsim 7 10 ko'paysa 84, 6 10 14 ko'paysa 84 degan umumiy hajm 84 bergan ekan. 49 ga 6 qo'shamiz. 55 taqsim 84. Demak, biz natijamiz 55 taqsim 84 ekan. 81-chi misolga D variant. Navbatdagi misol 82-chi misol. X, Y, Z ni, ya'ni bizda taqqoslang deyapti, kamayish tartibida yozing deyapti. Xo'p, birinchi X ni hisoblab olamiz. Demak, 1 dan 1280 taqsim 1290 deysak 10 taqsim 1290 bo'lar ekan. Demak, nollar qisqarib ketsa bu 1 taqsim 129 ga teng. Xo'sh, Y 85 dan 8 dan 1 deyiladigan bo'lsak 80 5 taqsim 80 bo'lar ekan. Ya'ni 10 ni 80 bilan ayiradigan bo'lsangiz, bu degani 1 taqsim 16. Ya'ni qisqartiradi. Xo'p, 1 dan 210 taqsim 212 ni ayiradigan bo'lsak, 2 taqsim 212, demak 2 qisqartira olgan bo'lsak, 1 taqsim 106 bo'lar ekan. Endi 1 dan 29 ga, 129 ga, 1 dan 16 ga, 1 dan 106 ga bo'lib taxriban yozamiz. Xo'sh, demak, 1 dan 129 ga bo'lsak, 0.0077 va hokazo ketaverar ekan. Xo'p, 1 dan 16 ga bo'lsak, demak 0.625. 1 dan 106 ga bo'lsak 0.4 ketaverar ekan. Xo'sh, endi savol tug'ilishi mumkin. Bunaqa bo'lishdan tashqari yana taqqoslash usuli bormi degan? Usuli bor. Agar kasrni suratlari bir xil bo'lsa, mahraji eng kichkinasi katta bo'ladi. Tushunadi? Suratlar bir xil bo'lsa, eng kichkina mahraj katta bo'ladi. Demak, 16 eng kichkina, o'shuning uchun 1-chi o'rin. 106 o'rtancha, o'shuning uchun 2-chi o'rin, bu esa 3-chi o'rin. Bizda kamayish tartib degan uchun eng kattamiz Y. Undan keyingisi Z va undan keyingisi eng kichigimiz X. Demak, Y, Z, X ekan. To'g'ri javobimiz 82-chi misolga C variant. Navbatdagi misolimiz 83-chi misol, ya'ni hisoblangan. E'tibor qaratsangiz, demak, kasrning suratda hammasida 1 2 3 bor. Demak, 1 2 3 dan 1 2 chiqib ketsa 1 qoladi. 3 dan 1 chiqib ketsa 3, 6 dan 2 chiqib ketsa 3, 9 dan 3 chiqib ketsa 3 qoladi.
O 1 to'rdan 1 chiqib ketsa to'r, 8 dan 2 chiqib ketsa to'r, 12 dan 3 chiqib ketsa to'r qoladi. 5 dan 1 chiqib ketsa 5, 10 dan 2 chiqib ketsa 5, 15 dan 3 chiqib ketsa 5 qoladi. Mana. Taqsim. Xo'p, makro chiqsimdan 1 3 5 chiqaramiz. Natijada 1 qo'shuv 2 ko'paytirilgan. 2 ko'paytirilgan 2 qoladi. Qo'shuv 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3 qoladi. Keyin va soddalashtiramiz. Xo'sh, 3 bilan 3 qisqartirib olamiz shu yerda. Demak, 2 taqsim deyish ko'paytirilgan. Xo'sh, qavsida 1 qo'shib 3 ni ko'payib 27. 4 da 4 tengsiz 10 64 bo'ladi. 5 da 3 tengsiz 125. Ya'ni 3 da 5 ko'paytirsak taqsim. Bu makhraj qismimiz 1 qo'shilmoq 8 qo'shilgan 27. Xo'p, demak 2 taqsim 5 ko'paytirilgan. Xo'p, 1 ga 27 ni qo'shadigan bo'lsak 28 bo'ladi. 28 ga 64 qo'shamiz. 2 92 bo'ladi. 92 ga 125 qo'shamiz. 7 1 2 ya'ni 217 bo'lar ekan. 217 taqsim, demak makhrajimiz 9 36. 36 ni 2 qisqartirsa 18 bo'ladi. Demak javob 217 taqsim 5 dan 18 ga ko'paytiramiz. 90. Xo'sh, demak 83-chi misolga 217 taqsim 90, ya'ni B variant. Navbatdagi misol 84-chi misol hisoblang deyapti. Birinchi o'rinda har birta qavsni ayirib tashlaymiz. Demak, bundan bunday qilsak 5 dan 9 qoladi. Ko'paytiruv. 1 dan 4 taqsim 13 tayyorlaydigan bo'lsak 9 taqsim 13. 1 dan 4 taqsim 17 tayyorlaydigan bo'lsak 13 taqsim 17. Ko'paytirilgan va hokazo. Ko'paytirilgan. 1 dan 4 taqsim 15 tayyorlaydigan bo'lsak 11 taqsim 15. Endi e'tibor qarang. Qonuniyat 9 bilan 9, 13 bilan 13. Demak 17 bilan 17. Mana shunday qisqarib boryapti. 61 ham qisqaradi. Natijada suratda 5, makhrajda 15 qoladi. Bu degani 5 taqsim 15. Ikkalasini 5 ga qisqartirsak 1 taqsim 13 degan natija qolar ekan. Demak to'g'ri javobimiz 1 taqsim 13, ya'ni 84-chi misolga B variant. Navbatdagi misolimiz 85-chi misol hisoblang deyapti. Birinchi mana bu eng pastdagi qo'shni hisoblab olamiz. Qolganini o'zi shunday yoziladi. Demak, qo'shib olsak 17 taqsim 3 bo'lar ekan. Xo'p, bu 3 4 ga ko'paytirib o'tib ketadi. Natijada 1 qo'shib 3 taqsim 2 ayrilgan 12 taqsim 17 qolar ekan. Teng. Endi ayirishni bajarib olamiz. 1 qo'shib 3 taqsim. Xo'p, 17 ni 2 ga ko'paytirsak 34. 34 dan 12 ni bersak 22, ya'ni 22 taqsim 17 qolsa bo'lar ekan. 17 yana tepaga ko'paytirish bo'ladi. 1 qo'shib 3 ni 17 ga ko'paytirsak 51 taqsim 22. Teng. 1 qo'shib 51 taqsim 22 aralashga aralashtirgan bo'lsak 2.22 dan 7 bo'ladi. Butun songa butun son qo'shsak 1 ga 2 bo'lsa 3 3.7 taqsim 22. Demak, to'g'ri javobimiz mana shu bo'lar ekan. Xo'p, bizda noto'g'ri qasrda berilgan ekan. Buning uchun 22 ni 3 ga ko'paytiramiz. 66. 66 ga 7 ni qo'shsak 73 taqsim 22. Demak, 73 taqsim 22 degan variant 85-chi misolda A javob ekan. Navbatdagi misol 86-chi misol. Men qavsni ochib chiqdim. Ya'ni hammasi plus ishorasi. Oddiygina har 3 ta bitta qavs bor edi. O'shlar shunchaki ochdim. Endi makhraj bir xillarni qo'sha olamiz. Mana 1 taqsim 2. Demak, 2 makhrajli yana mana bitta bor, 1 taqsim 2. Boshqa yo'q. 1 taqsim 2 ga 1 taqsim 2 qo'ysak, keling pastni yozamiz. 2 taqsim 2 bo'lar ekan. Plus. Xo'p, 1 taqsim 3. 1 taqsim 2 ni o'chirib tashlayveramiz, qo'shib oldik. 1 taqsim 3 ga 2 taqsim 3 ni qo'ysak, boshqa makhraj 3 bo'lgan kasr yo'q ekan. 3 taqsim 3 bo'ladi. Plus. 3 larda ham o'chirib tashlaymiz. Makhraj 3 bo'lganlar. 1 taqsim 4 ga 3 taqsim 4 qo'ysak 4 taqsim 4. Boshqa makhraj 4 lik yo'q ekan. Buni ham o'chirib tashlaymiz.
Hop 1 taqsim 5 ga 5 taqsim 6 ni 5 taqsim emas 4 taqsim 5 ni qo'shadigan bo'lsak 5 taqsim 5 chiqar ekan. Demak, 5 bo'lgan maqsadga yozib qo'yishimiz. 1 taqsim 6 ga 5 taqsim 6 qo'shilsa 6 taqsim 6 bo'lar ekan. Buni ham yozib qo'yishimiz va oxirida 6 taqsim 7 ga 1 taqsim 7 ni qo'shib qo'yamiz. 7 taqsim 7 bo'lar ekan. Demak, hammasining qiymati 1 ga teng. Demek bir yerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 da 1 var. Demek 6 da 1'imiz neticesi. Koş çıksak 6 gibi denge ki. Demek 86. misal ki. Savar ya. Navbatdagi misal 87. misal. Hisoblang deyapti. Hop, qavs uchun har bittasini ayirib chiqaman. 1 dan 3 taqsim 7 ni ayirsak 4 taqsim 7 bo'ladi. 1 dan 3 taqsim 10 ayirsak 7 taqsim 10 bo'ladi. 1 dan 3 taqsim 13 dersek 10 taqsim 13 bo'ladi. Va hokazo. 1 dan 3 taqsim 25 deradigan bo'lsak 22 taqsim 25 bo'ladi. Teng. Endi ketma-ketligiga qarang. Qolmayapti. 7 bilan 7 qisqaryapti. 10 bilan 10. Demak, buni oxirasiga chiqib 13 bilan mana bu yerda turgan so'ng va hokazo, ya'ni 22 gacha qisqarib keladi. Natijada suratda 4, makhrajda 25 qoladi. Demek to'g'ri javobimiz 4 taqsim 25. Bizda 10 lik asr shaklida berilgan ekan, ya'ni 4 ga ko'paytira olamiz. 16 taqsim 100 bu degani 0.16, ya'ni to'g'ri javobimiz 87-misolga C varianti. Navbatdagi misolimiz 88-misol. Ushbu kasr sonlarini qaysidir songa qoldiqsiz bo'lish uchun eng kichik natural son toping deb. Xo'sh, demak, bo'lish degani bizda teskarisi ko'paytirish. Mana shu yerda bu ikkisini 2 yalasini 2 ga qisqartira olaman. Shundan 13 taqsim 6 hosil bo'ladi. Endi x ga shunday son topishimiz kerak. U son 21 ga ham, 14 ga ham, 6 ga ham bo'linishi kerak. Buning uchun ekvuk topamiz. Ya'ni ekvuk eng kichik mumkin karali 21, 14, 6. Ekvukimiz 42 chiqar ekan. Xo'p, hisoblab ko'rsangiz, demak to'g'ri javobimiz 42, ya'ni 88-misolga A varianti. 89-misol. Qisqarmas kasrni surati makhrajdan 3 ga kichik. Demak, makhraji suratga nisbatan 3 taga ortiq ekan. Suratga 13, makhrajga 4 qo'shilsa, demak suratga 13, makhrajga 4 qo'shiladigan bo'lsa, xo'p, shu kasrni teskari kasr hosil bo'ladi. Demak, mana shu kasrga teskari kasr hosil bo'ladi, ya'ni x plus 3 taqsim x. Xo'p, kasrni surat makhrajlarini toping, demak, savol so'rayapti. Surat x ga teng, makhraj x plus 3 ga teng. Bu degani 2 2 plus 3. Bizda mana shuni so'rayapti. Xo'p, bizga kerak x. Xo'p, x ni mana proporsiyadan topib olamiz. Xo'p, buni bunga ko'paytiramiz. Buni bunga ko'paytiramiz. Natijada x kvadrat plus 13 x teng x plus 3 ko'paytirilgan x plus 7. X kvadrat plus 13 x teng. Hadma-had ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, x kvadrat plus 12 plus 21 chiqar ekan. X kvadrat bilan x kvadrat qisqaradi. X lar chap tomonga o'tkazadigan bo'lsak, 13 x minus 12 teng 21 hosil bo'ladi. 13 x dan 12 ayirsak, 3 x teng 21. X teng ekan 7 ga. Xo'sh, bizda javob 2x plus 3 savol edi, demak x dan 12 7 qo'yadigan bo'lsak, 2 ko'paytirib 7 plus 3, ya'ni 14, 14 go'shtni qo'ysak 17. Demak, kasrni suratdan makhrajlar yig'indisi 17 ga teng ekan. 89-misolga A varianti. 90-misol. Men hozir qavsni ochib chiqdim. Qavsni ochish muammo bo'lmasa kerak. Endi makhraj bir xil qo'shib chiqamiz. Mana 5 taqsim 21 bilan 100 taqsim 21 makhraj bir xil. Demak, ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 105 taqsim 21 chiqar ekan. Qo'shuv.
Hop. 41 ta 15 taqsim 41 bilan 97 taqsim 41 makhraj 1 qilaylikdan, demak 15 dan 97 dan ayiradigan bo'lsak 80 8 yo 88 emas, adashdim. 97 dan 15 dan ayiradigan bo'lsak 7 dan 5 2, 9 dan 1 8, 82 bo'lar ekan. 82 taqsim 41 qo'shuv. Endi savol tug'iladi. Bu bilan buni makhraj 2 xil ko degan. Endi buni bu kasrda 2 qisqartirib olgan bo'lsak, surat qismi 21, makhraj qismi 31 bo'ladi. Endi to'g'ri bo'ldi. 10 taqsim 31 ga 20 taqsim 31 ga qo'shadigan bo'lsak, 31 taqsim 31 chiqar ekan. Xo'p, 105 ni 21 ga qisqartirsak 5 qo'shilgan. Xo'p, shu yerda qo'shilgan emas, mana ayirish bo'lish kerak, chunki 97 dan minus da turibdi. Ayrilgan. 82 ni 41 ga bo'lsa 2. 31 ni 31 ga bo'lsak 1. 5 dan 2 ni ayirsak 3, 3 ga 1 qo'shsak 4. Demak, to'g'ri javobimiz 4 ekan, ya'ni 90-chi misolga savariyat. Navbatdagi misolimiz 91-chi misol hisoblanar ekan. Xo'p, qasd ochiqamiz birinchi. 48 taqsim 78 ikkalasini ham 2 ga qisqartiradigan bo'lsak 24 taqsim 39 qolar ekan. Plusda 4 taqsim 13 plusda. Xo'p, 3 taqsim 2 degani buni 2 taqsim 3 ga ko'paytir degan. Demak, 2 taqsim 3 ni bunga ham ko'paytiramiz, bunga ham ko'paytiramiz. Demak, 15 taqsim 27 ga 2 taqsim 3 ni ko'paytiradigan bo'lsak bizda qolar ekan 30 taqsim 81 plusda. 27 taqsim 26 2 taqsim 3 ga ko'payt 2 taqsim 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 9 taqsim 13 bo'lar ekan, ya'ni qisqarib ketdi. Qasdlar chiqsangiz qo'shing. 3 ni ham qadamaqat ko'paytiraman. 3 ni 17 taqsim 81 ko'paytirsak 17 taqsim 27 qolar ekan plusda. 3 ni 5 taqsim 39 ga ko'paytirsak 5 taqsim 13 qolar ekan. Mana. Xo'p, 30 taqsim 81 ikkalasini ham 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 27 10 bo'lar ekan, ya'ni 10 taqsim 20. Xo'p, makhraj bir xillar topib olamiz. Makhraj bir xillar 10 taqsim 27 bilan 17 taqsim 27 ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 27 taqsim 27 chiqar ekan. Xo'sh, yana makhraj bir xilimiz. 4 taqsim 13 ga 9 taqsim 13 ni qo'shadigan bo'lsak 13 taqsim 13 bo'lar ekan. Kelishdi. Endi 24 taqsim 39 bilan 5 taqsim 13 ikkalasiga umumiy makhraj bersak, bunga 3 tadan ko'paytiraman. Shunda bu 15 taqsim 39 ga aylanadi. Demak, 24 taqsim 39 ga 15 taqsim 39 qo'shadigan bo'lsak 39 taqsim 39 bo'lar ekan. Teng. Ikkalasi qisqarsa 1, bu ikkalasi qisqarsa 1, bu ikkisi qisqarsa ham 1. Demak, 3 tadimiz 3 ga teng. Xo'sh, 91-chi misolga 3 degan javob. Demak, 3 degan javob yo'q. Bizda javobda yashar ekan yana. Xo'p, B variant to'g'ri javob. Nimaga? Chunki 1 butun 0 butun davrida 3 degan teng bu. 1 butun 3 taqsim 9 degani 1 taqsim 3 bilan 9 qilsa 1 taqsim 3 bo'lar ekan. 3 yuqoriga chiqib ketsa 3 chiqadi. Demak, 91-chi misolga B variant faqat javobni yashirgan. Navbatdagi misolimiz 92-chi misol hisoblanyapti, ya'ni cheksiz ketgan ekan. Xo'p, ko'paytiramiz. 1 taqsim 12 qo'shuv 1 taqsim 48 qo'shilgan 1 taqsim. Xo'p, 12 ni 4 ko'paytir 3 desam, 4 ko'paytirilgan 3 va 3 3 ni 16 ga bo'lsam 48 bo'lar ekan. Qo'shuv va hokazo. Endi e'tibor bering. Bu cheksiz kamayish geometriya progressiya bo'lyapti. B bir, ya'ni 1 taqsim 12 ga teng. Q 1 taqsim 4 ga teng. Bizda cheksiz kamayish geometriya progressiyasini yig'indisi SN teng B bir taqsim 1 minus Q, ya'ni shu formulani qo'yamiz. Xo'p, B birni o'rniga 1 taqsim 12 ga qo'yaman. Q'ni o'rniga 1 ayrilgan 1 taqsim 4 teng. 1 taqsim 12 ko'paytirilgan 4 taqsim 3. Ya'ni buni ayirsak 3 taqsim 4 bo'ladi. Teskarisiga ko'paytirib. Xo'p, 4 bilan 12 qisqarsa 3 tadan, demak natijamiz 1 taqsim 9. Demak, yig'indining javobi 1 taqsim 9 ga teng ekan. Demak, 92-chi misolga D variant.
Navbatdagi misolimiz bu 93-chi misol, ya'ni hisoblanyapti. Ko'rinishdan bir nostandart misolga o'xshaydi, lekin juda ham oson misol. Endi qarang, 32 taqsim 1, 32 taqsim 2, 32 taqsim 3 va hokazo, mana 33 emasdi, 32 taqsim 32 gacha beriladi. Endi shu yerda bitta narsa, mana bu oraliqda, ya'ni nuqtacha oraliqda bizda mavjud 2 ayrilgan 32 taqsim 16, to'g'rimi? Chunki mahraj 1 2 3 5 6 7 8 9 10 va hokazo 32 gacha davom etgandan keyin aniq orasida mana shu bor. Demak, bu bor degani 2 ayrilgan 32 16 ga bo'lsak 2 chiqadi. 2 dan 2 narsak 0. Demak, mana bu o'rtada mana shu son 0 bo'lib qolsa, hammasini ko'paytirgan taqdirimizda ham baribir 0 chiqadi. Demak, 93-chi misolga B variant. Navbatdagi misolimiz 94-chi misol hisoblanyapti. Keling, suratdan alohida hisoblab olaman. Birinchi faslni qo'shib olaman. Har doimgidek 1 qo'shilgan. 1 taqsim 1 ayrilgan 1 taqsim. Xo'p, 1 ga 1 taqsim 4 qo'ysa 5 taqsim 4 bo'ladi. Endi mana shu yerda 4 yuqori qismga ko'paytiriladi. 1 qo'shib 1 taqsim 1 ayrilgan 4 taqsim 5 bo'ladi natijada. Xo'p, demak bu 1 qo'shib 1 taqsim 1 dan 4 taqsim 5 tersak 1 taqsim 5 bo'ladi. 5 ya'ni tepaga ko'tarsa 1 qo'shib 5 ya'ni 6 qoladi. Demak, surat qismimiz natijasi 6 ga teng ekan. Tushunarli? Xo'p, demak, surat qismimiz 6 chiqdi javob. Taqsim. Xo'p, mahraj qismini ham xuddi shu tartibda hisoblaymiz. Teng 1 ayrilgan 1 taqsim 1 qo'shilgan 1 taqsim 1 dan 1 taqsim 4 ayrilgan bo'lsa 3 taqsim 4 bo'ladi. 4 yuqoriga ko'paytirish bo'lib ketadi. 1 ayrilgan 1 taqsim 1 qo'shilgan 4 taqsim 3 teng. Xo'sh, endi yana qo'shib olamiz. 1 ayrilgan 1 taqsim 1 taqsim 7 taqsim 3 bo'lar ekan. 3 yuqoriga chiqib ketadi. Bunga emas, buni yuqoriga chiqib ketar ekan. Tushunarli? Mana bu yerda, demak, xato yozib qo'yibmiz. Mana bu yig'indimiz shunda 7 taqsim 3 bo'ladi. 1 yo'q. 1 ni 2 marta yozib yuboribmiz. 7 taqsim 3. Bu kerak emas. Endi 3 tepaga chiqib ketsa, 1 ayrilgan 3 taqsim 7 bo'lar ekan. 1 dan 3 taqsim 7 ayrilgan bo'lsak, 4 taqsim 7. Xo'sh, bizda qolyapti. Surat qismimizda 6 qolganda. 6 taqsim mahraj qismimizda 4 taqsim 7. 7 tepaga ko'tarilsa, 6 ko'paytirib 7 taqsim 4 bo'ladi. 6 bilan 4 2 qisqarsa 3 dan 2 dan 3 kere 7 21 taqsim 2. Xo'sh, variantlarga qaraydigan bo'lsak, 10lik aslida berilgan ekan. 21 taqsim 2 degani bu 10/10.5. Ya'ni to'g'ri javobimiz 94-chi misolga C varianti. Navbatdagi misolimiz 95-chi misol hisoblanyapti. Xo'sh, demak, birinchi xos ichin hisoblaymiz. 2015 dan 2012 ga narsak 3 qo'shuv. Endi kasr qismdan kasr qismga ayiramiz. Xo'p, bo'lingan. Naturkasiga aylantirsak 27 34 bo'lar ekan. 34 taqsim 27 ayrilgan. Ko'paytirsak 95 taqsim 7, ya'ni naturkasiga aylantiribmiz, bo'lingan. Ko'paytirib qo'shadigan bo'lsa 28, 2 tilda 35, 2 tilda 37. Ya'ni 380 bo'lar ekan. 380 taqsim 7 teng. Teng. Xo'p, umum mahraj bersak, bunga 12tadan, bunga bittadan, bunga 3tadan. 12 3 ko'paysa 36. Plusda 7, minusda 9 taqsim 12. Bo'lish degan teskarisiga ko'paytirish 27 taqsim 34 bo'ladi. Ayrilgan 95 taqsim 7 ko'paytirilgan 7 taqsim 380. Ya'ni mana bo'lishda teskarisiga ko'paytiryapman kasrda, tushunarli? Xo'sh, demak, 378 kerak emas ortiqcha bizga. Teng. Teng. Xo'p, 12 bilan 27 3 ga qisqarsa 4 9 tadan 36 ga 7 dan 9 ga bersak -2, 36 ga -2 34 bo'ladi, ya'ni bu bilan bu yer qisqaradi. Natijada birinchi ko'paytmamiz 9 taqsim 4 qoldi -da.
Endi bu yerda 7 ni 7 qisqaradi, 95 ni 380 qisqaradi, 4 tadan. 1 tasini 4. Bu degani 8 tasini 4 ga teng, ya'ni 9 dan 1 deylik. 8 4 ga bo'lsak 2. Demak 95-chi misolimizga B varianti. Navbatdagi misolimiz 96-chi misol hisoblang deyapti. Bu yerda 2 ta x kam 3 ga bo'lib qo'yilsa bor. Birinchisi 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 9 qo'shuv 1 taqsim 27 qo'shuv va hokazo. Ya'ni mana bular. Demak, bunda b bor 1 taqsim 3 ga teng. Q ham 1 taqsim 3 ga teng. Demak, yig'indini hisoblaydigan bo'lsak, b bor taqsim 1 minus q bo'ladi. Demak, 1 taqsim 3 taqsim 2 taqsim 3. 3 ni qisqartib ketsa 1 taqsim 2 ga teng. Xo'p, S2, ya'ni ikkinchiga ham qaraysangiz, bu minus 1 taqsim 4, minus 1 taqsim 16, minus 1 taqsim 14, minus va hokazo ketaveradi xuddi shu tartibda. Bunda ham b bir teng minus 1 taqsim 4 ga, q teng plus 1 taqsim 4 ga. Demak, buni ham o'sha formulaga qo'yamiz. B bir taqsim 1 minus q. Demak, minus 1 taqsim 4 taqsim 3 taqsim 4 bo'ladi. Demak, bu bilan qisqarsa minus 1 taqsim 3. Xo'sh, bizda umumiy javob S teng S1 qo'shuv S2. Ya'ni ikkita geometriya progressiya yig'indisi. Xo'p, birinchi geometriya progressiyamiz 1 taqsim 2 chiqdi. Ikkinchi geometriya progressiyamiz 1 taqsim 3 chiqdi. Demak, 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 3 ayiramiz. 3 tadan 2 tadan umuman qilib bersak 1 taqsim 6 chiqar ekan. Demak, ushbu yig'indimiz 1 taqsim 6 ga teng ekan. 96-chi misolga D variant. Ya'ni 1 taqsim 6. Navbatdagi misolimiz 97-chi misol. Ya'ni hisoblang deyapti. Buni javobini men 0 deb yozib qo'yaman. Sababi yuqorida shunga o'xshagan misol ko'rdik. Mana bu nuqtachalar o'rnida e'tibor qarating. 63 maxrajda 1, 2, 3 ketgan. 63 gacha. Nuqtachalar orasida, ya'ni 3 minus 63 taqsim 21 degan qavs ham mavjud. Endi bu 3 ayrilgan 63 ga bo'lsak 3 bo'ladi. 3 dan 3 desak 0 chiqadi. 0 da mana bu chiqqan javob hammasiga ko'paytirsang, baribir 0 bo'lar ekan. Demak, 97-chi misolga A varianti. Xo'p, demak, navbatdagi misolimiz 98-chi misol. Yig'indini hisoblayapti. Endi mana bunga qarasangiz, farq 3, farqi 3, ya'ni 8 bilan 11 orasida farq 3, 26 bilan 29 orasida farq 3. Demak, bular qondagiga tushar ekan. Bunga o'xshash tipdagi misollar yuqorida ko'rib o'tib ketdik. Farq 3 bo'lgani uchun 3 teskarisini qasmdan chiqarib olaman. Natijada 1 taqsim 5, 1 taqsim 8, 1 taqsim 8, 1 taqsim 11 va hokazo 1 taqsim 26 ayrilgan 1 taqsim 29 qolar. Xo'p, 1 taqsim 8 da hammasi qisqaradi. Shunda birinchisi bilan oxirgisi qolar ekan. Ya'ni 1 taqsim 3. Keling, 1 taqsim 3 ni ham chiqarib olamiz. Buni 1 taqsim 3 bor. 2 bo'ldi ham. Natijada 1 taqsim 3 dan 1 taqsim 3 chiqib ketsa 1 qoladi. Bundan 1 taqsim 3 chiqib ketsa 1 taqsim 5, ayrilgan 1 taqsim 29 qoladi. Xo'sh, umum maxraj beramiz. Qavsiga 1 taqsim 3 ko'paytirib. Demak, umum maxrajimiz 29 ko'paytirib 5 bo'ladi, ya'ni 145. Demak, bunga 145 tadan, bunga 29 tadan, bunga 5 tadan. Natijada 145 qo'shilgan 29 ayrilgan 5 taqsim 145 qolar ekan. Xo'sh, 124 dan 29 dan 5 tayirib olamiz, 24 bo'ladi. Mana ikkalasi ayirmas. Xo'p, 145 ga 24 qo'shadigan bo'lsak, 169, ya'ni 1 taqsim 3 ko'paytirib 169 taqsim 145 bo'lar ekan. Meningcha qisqaradiganlar yo'q. Suratga maxraj ko'paytirib qo'yamiz. 169 taqsim 3 ni 145 ko'paytirsak 15, 1 dada 3 x 4 12, 1 dada 13, yana 1 dada 3 x 1 3, 1 dada 4. Demak, javobimiz 169 taqsim 435, ya'ni 98-chi misolga C variant. Navbatdagi misolimiz 99-chi misol.
Ya'ni ushbu son, ushbu sondan necha marta katta deb so'rayapti. Necha marta kattani topish uchun bo'lamiz, ya'ni birinchi sonni ikkinchi songa teng. Xo'sh, bunda 5 yuqori chiqib ketsa, bu 10 taqsim 3 bo'lar ekan. Bunda 5 makhrajga ko'paytirilsa, bo'lingan 2 taqsim 15. Bo'lish degani bizga teskarisiga ko'paytirish. 10 taqsim 3 ko'paytirilgan 15 taqsim 2. Qisqaradigan 2 bilan 15 qisqara 5 dan 3 bilan 15 qisqara 2 bilan 10 qisqara 5 dan 3 bilan 15 qisqara 5 dan. Xo'p, 5 ni 5 ga ko'paytirsak 25, demak 25 marta kattakan 99-chi misolimizga savariant. Navbatdagi misolimiz 100-chi misol. 0,12 dan 12 dan katta, lekin 0,64 dan kichik bo'lgan, makhraji 50 ga teng bo'lgan qisqarmas kasrlar nechta deb so'rayapti. 0,12 degan 12 dan qism 100. Katta qandaydir sonlar bor. Kichkina 64 dan qism 100. Demak, 2 ga qisqartirib olsak, shunda makhraj 50 bo'ladi. 6 dan qism 50 dan katta sonlar 30. 2 dan qism 50. Demak, mana shu orasidagi sonlar bizda qisqarmasi kerak. Demak, birinchisi 7 dan qism 50. Keyingisi 50. 8 dan qism 50 bo'lmaydi, chunki 2 ga qisqarib oladi. 9 taqsim 50 qisqarmasdan yozib chiqibman. 10 taqsim 50 bo'lmaydi, 11 taqsim 50, 12 taqsim bo'lmaydi, 13 taqsim 50, 14, 15, 16, 17 taqsim 50, 18, 19 taqsim 50, 20, 21 taqsim 50, 22, 23 taqsim 50, 25, 26, 27 taqsim 50. Ya'ni qisqarmasi bo'lgan 50 ga teng bo'lgan makhraji mana shu orasidagi sonlar yozib chiqyapman. 28 29 taqsim 50. 30 31 taqsim 50. Demak, jami 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta. 11 ta qisqarmasi kasr bor ekan. Demak, to'g'ri javobimiz 100-chi misolga A variant. Shu bilan abituriyent 1-10-11 kitobimizda navbatdagi darsimiz o'z yakuniga yetdi. Bugungi darsimizda oddiy kasrlarda, ya'ni ikkinchi qismi 50-chi misoldan 51-chi misoldan 100-chi misolgacha hammasini tahlilini sizlar bilan video yechimini ko'rib chiqdik. Xo'p, bundan oldingi video yechimlarda YouTube kanalimizni topishingiz mumkin, ya'ni Farruh Odilov YouTube kanalidan. Keyingi darslarimizgacha ko'rishguncha xayr, e'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Farruh Odilov bo'ldi.